بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم لا فهم لنا إلا ما فهمتنا، إنك أنت الجواد الكريم. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marg'ilondan navbatdagi suhbatlarimizni davom ettiramiz. Biroz savol-javoblar bilan suhbatimizni boshlaymiz. Savol-javoblarda odatdagidek kutilganidek dolzarb mavzulardan biri Ramazon oyidan keyin keladigan Shavvol haqida savollar bor. Telegram kanalimizga kelgan savollardan biri Firuza profilidan savol beryaptilar. Assalomu alaykum. Bir kun Ramazon hayitidan keyin qazo ro'zani tutsa bo'ladimi, deyaptilar. Yana ba'zilar boshqalar Shavvol haqida so'rashgan. Shavvol oyining 6 kun tutadigan ro'zasi haqida. Bizda ba'zi holatlarda shunga o'xshagan noto'g'ri tushuncha shakllanib qolgan o'rinlar bor. Hayit namozlari, id namozlari 3 kun degan tushuncha bor ko'pchilikda. Ayit namozlari odatda Ramazon oyiniki 1 kun hisoblanadi. Ramazon oyi tugashi bilan Shavvolning 1-chi kuni ayit Ramazon oyi hisoblanadi. Ya'ni Ramazon oyining ro'zasi tugaganligi munosabati bilan, gunohlardan poklanib chiqqanligimiz munosabati bilan Alloh subhanahu va taolaning bizlarning zimmamizga qo'ygan vazifasini ado qilganligimiz munosabati bilan bir kun bayram qilishlikka haqqimiz bor. Ramazon oyida 30 kun yoki bir kun farq bilan 29 kun ro'za tutgan musulmon inson ayit bayram kunida og'zini ochadi, xohlagan halol taomlarini yeydi, bayram qiladi, xursandchilik qiladi. Bu kunni shukuhini, fayzi futuhini yashaydi. Bunga haqqi bor, 100% haqqi bor. Bizda shakllanib qolgan noto'g'ri tushunchalardan biri Ramazon oyining ayit bayram kunlari 3 kun degan tushuncha bor. Bu noto'g'ri, chunki Ramazon oyining bayrami, Shavvolning 1-chi kuni o'qiladigan hayit bayrami, namozidan keyin qilinadigan bayram 1 kun. Undan keyin ertasi kundan mana Firuza degan profilda savol berayotgan singlimiz yo opamizga javob shuki, hayitni o'qigandan keyin 1 kun o'tgandan keyin qazo ro'zalar bo'lsa tutilaveradi. Qazo nazar yoki Shavvolga tegishli ro'zalar bo'lsa ham uni ham tutilaveradi. 3 kun qachon desa, 3 kun bu qurbon ayidi munosabati bilan tutiladigan bayramlar 3 kun bo'ladi. Mana qurbon hayitida Shavvol Zulhijjani 10 kuni o'tkazilib bayram qilinadi. O'sha Zulhijjaning 1-chi kunida masalan ayit o'qilsa, shu munosabat, ya'ni Zulhijja oyida o'qiladigan ayit bayramimiz odatda qanday bo'ladi? Odatda Ramazon hayitidan keyin 70 kundan keyin bo'ladi. O'sha bayram 4 kun bo'ladi. 1-chi kuni ayitni o'qiymiz, undan keyin 3 kun ketma-ket bayram qilinadi. O'sha bayram bilan Ramazonning bayramini chalkashtiradi odamlar, chalkashtirishgan, ya'ni o'shanga ko'pchilik so'raydi. 3 kun Ramazon bayramini o'tkazib olsak, keyin ro'za tutsak bo'ladimi, deyishadi. Unday emas. Ramazonda 1 kun bayram qilamiz va orqasidan bayramdan keyin ayit tugadi, ro'zalarimizni tutaveramiz.
qazo bo'lsa qazo tutaveramiz inshaalloh, joiz va shavvol oyining 6 kunida ro'za tutishlik to'g'risida alohida hadislar bor, o'shani ham eslatib o'tishni maqsadga muvofiq deb bildik. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan sahih sanat bilan Imom Muslimda, Nasoiyda, Abu Dovudda, Termiziyda, Ibn Mojada rivoyat qilingan hadis bor. Bu hadisni Abu Ayyub al-Ansoriy radhiyallohu anhu rivoyat qilganlar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam marhamat qiladilarki, "Man soma Ramazona va atba'ahu sittan min Shawval kana kasiyamid-dahri." Sadaqa Rasululloh. Endi Rasululloh aytdilarki, kim Ramazonni tutsa, Ramazon ro'zasini tutsa va unga Shavvoldan 6 kunni ergashtirsa, uning ro'zasi dahr ro'zasiga, ya'ni asr ro'zasiga, zamon ro'zasiga, yil ro'zasiga teng bo'ladi deganlar. Ya'ni umrbod ro'za tutgandek bo'ladi deganlar. Bu Muslimning rivoyati, Abu Dovud, Termiziy, Nasoiy, Ibn Mojadaning rivoyatida kelgan ekan bu hadis. Va bu hadisni balog'atida mujmallik bor. Ya'ni mujmal degani mubayyan hadis emas. Biz mujmal deganda o'zbek tilida biroz qo'polroq ma'noni tushunamiz. Mujmal degani jumlalar qisqa, uning ma'nosi ichiga yashiringan. Bayon qilib tafsir qilishlikka ehtiyoj bor jumlalarni mujmal jumlalar deyiladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ayni shu mujmal hadisning boshqa bir turuqlarida bu hadisni sharhlab ham bergan ekanlar, tafsir qilib berganlar, bayon qilib berganlar. Aytadilarki, "Man soma sittata ayyamin ba'dal fitri kana tamamus sanati. Man ja'a bil hasanati falahu ashra amsalha." Sadaqallohu azim. Ya'ni Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytgan ekanlarki, kim fitrdan keyin, ya'ni og'zi ochib bayramni o'tkazgandan keyin Shavvol oyidan 6 kunni ergashtirib qo'ysa, 6 kun roza tutib qo'ysa, unga tamomu sanani, 1 yillik roza tutganligini savobi bor deb ortidan oyat o'qigan ekanlar. Alloh taolo marhamat qiladi. "Man ja'a bil hasanati, kim bir yaxshilikni keltirsa, falahu ashru amsalha, unga o'sha yaxshilikning 10 barobari beriladi" degan ekanlar. Oyat karima juda ajoyib, daqiq narsani bizga ifoda qiladi. Oyatdan ko'p ma'nolar olgan ulamolarimiz, "Man ja'a bil hasanatini" o'zida juda katta gap bor. Kim yaxshilikni keltirsa, deyapti Alloh taolo. Yaxshilik qilsa emas. Man fa'ala yoki man hassana al hasanata demayapti Alloh taolo, balki "Man ja'a bil hasanati" deyapti. Yaxshilikni keltirsa. Ja'a fe'li o'timsiz fe'l o'zi. Bi jor bilan o'timlikka aylanadi. Hasanani keltirsa degani. Ya'ni yaxshilikni qilish oson. Yaxshilikni hamma qilishi mumkin yer yuzida, lekin uni yaxshilik holatida buzmasdan, botil qilib qo'ymasdan, minnat qilib qo'ymasdan, qandaydir riyo, sum'a amalni botil qiladigan narsalarni aralashtirmasdan Allohga obarish kerak ekan. Allohni huzuriga, hisob kitobga kimda-kim bitta yaxshilikni obora olsa, yarim yo'lda tushirib qo'ymasa, birovga ozor berib qo'ymasa, birovga bu yaxshiligini minnat qilib qo'ymasa, yaxshilik holatda, toza holatda Allohning huzuriga olib bora olsa, falahu ashru amsalha. O'sha bitta yaxshiligiga 10 barobar ajr beriladi. Bu Rasululloh sollallohu alayhi vasallam 30 kun roza tutgan odamga 10 barobardan 300 kun, 10 oyga teng. 6 kun roza tutgan 60 kun, ya'ni 2 oyga teng hisoblanadi. 10 oy, 2 oy, 12 oy. 1 yillik roza tutganga hisob bo'ladi. 5 kun u ayitlarga chiqib ketadi. 5 kun. 4 kun Qurbon hayitida bayram, 1 kun Ramazonda bayram, 5 kun. Qolgan hamma paytlarda roza tutganga o'tar ekan. Boshqa bir rivoyat bor. "Ja'allallohu al-hasanata bi ashri amsalha" degan ekanlar. Oyatni o'rniga bu gapni gapirgan ekanlar. Aytgan ekanlarki,
Alloh taolo uning yaxshiliklarini, ya'ni Allohning huzuriga olib borilgan yaxshiliklarini bittasiga 10 ta munosabat bildiradi, ya'ni 10 ta hasana sifatida ko'radi uni. Fashahrun bi ashrati ashhur. Bir oy roza tutishlik 10 oyga teng. Va siyamu sittati ayyamin tamamus sanati. Undan keyin o 6 kun roza tutishlik 1 yil roza tutganligini savobiga ega qiladi. Bu hadis Nasoiyda Ibn Mojada ekan, targ'ibda kelgan. Va mana shu hadis sizni bizlarga Ramazon oyidan keyin Shavvol oyida Eid bayramini o'tkazganimizdan keyin xohlasak, mana bugundan tutganlar bor, bo'lmasa ertadan shu oy Shavvol oyining ichida orasi ochiq bo'lsa ham mayli, orasini ochmasdan 6 kun tutib qo'ysa ham mayli, 6 kun roza tutib qo'ysak 1 yil roza tutganlikni ajriga ega bo'lar ekanmiz. Imom Shofiiy bu hadisni aytgan ekanlarki, farzning savobi beriladi degan ekanlar. Imom Shofiiy bilan Imom Ahmad ibn Hanbalda, chunki bu Shavvol, Ramazondan keyingi Shavvol ro'zasini tutishlik Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning tavsiyalari bilan bo'lyapti. Bu bir yillik farz namoziga beriladigan ajrni ifoda qiladi degan ekanlar. Boshqa fuqaholarimiz yo nafil farzni o'rniga o'ta olmaydi deganlar, va ixtilof bo'lgan taqdirda ham targ'ib ma'nosida juda savobi ulug' oy kunlaridan hisoblanadi. Xo'p, Shavvolning 6 kunida bunaqangi ajr bor ekan. Uni fazilati nima? Nima fazilat? Nima uchun tutiladi? Nima hikmati bor deganlarga ham fuqaholarimiz javob berishgan ekan. Ramazon oyida biroz nuqsonga uchrab qo'ygan kunlarimiz bordir. Ba'zi ro'zalarimizda kamchilik bordir, taqsir bordir. Bu kamchilik nuqsonlarni o'rnini to'ldirishlikka bu 6 kundagi keyingi roza ham sabab bo'ladi. Undan tashqari Ramazon oyidagi ro'zadan chiqib, odam ro'zadan umuman hijron qilmasdan yana davomida 6 kun roza tutishligi ro'zadan ayrilolmayotganligini, ro'zaning muhabbati hali qalbida turganligini, ro'zaga odatlanishda faqat farz emas, nafillarga ham ko'proq e'tibor berish kerakligini bu joyda ifoda qiladi. Shu hikmatlardan biri. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Shavvolning 6 kunidan tashqari o'zlarining sunnatlari har bir oyda 3 kun roza tutib qo'yishni tavsiya qilganlar. Har oyda 3 kun. Undan tashqari dushanba, payshanba kunlarida roza tutish. Bu Ramazon ro'zasidan keyin ro'zadan umuman ayrilib qolmaslik kerakligiga dalolat qiladi. Albatta qarzi bor odamlar qarzini tutgani yaxshi. Ko'proq ayollarda qarz bo'lib qolish ehtimoli bor. O'sha qarzlarini Shavvolda tutishlari yaxshi. Endi 6 kun naflni niyati bilan tutsa ham mayli qazolardan keyin, yoki bu 1 oylik qazo tutishligi majburiyati bo'lsa, unda u odam 6 kun farzni niyat qilib, orasiga Shavvolning niyatini qo'shib yorsa bo'ladi deydi. Ba'zi niyat haqidagi bahslarimizda buni aytganmiz. Har oyning 13, 14, 15-chi kunlari, ya'ni kechalari. Kechasi oy to'lgan Badr ko'chalarida ham roza tutishlik afzal amal hisoblanadi. As-sawmu junnah deganlar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Roza qo'rg'on. Roza insonni juda ko'p narsalardan himoya qilib turadi. Roza tutib yurgan odamda avvalo jismoniy gunohga moyillik pasayishdan tashqari uning ruhiyatida yengillik, g'iybatdan, bo'xtondan, tuhmatdan, shunaqa narsalardan o'zini tortish, behuda suhbatlardan o'zini tortish, taqvoga moyillik, keyin och odamning holatini his qila olishlik vaziyati doim o'zining tajribasida bardavom bo'ladi. Buni hikmatlari ko'p, roza suhbatlarimizda bularni gapirganmiz. Endi kafforat tutadigan odamlar bor. 60 kun kafforatga holati tushib qolgan odamlar bo'lsa, bularni endi o'z holatiga qarab bo'ladi. O'zini biroz zaifroq his qilsa, shu kal kun
kalta bo'lgan kunlarda, qishning kunlarda tutsa ham bo'ladi kafforat ro'zasini. Lekin o'zi yaxshi imkoniyati bor bo'lsa, issiq kunlarda tutgan ro'zaning ajri baland bo'ladi. Hazrati Ali radhiyallohu anhu dan rivoyat bor, nimani yaxshi ko'rasiz deganlarida, as-sawmu fis-sayfi deganlar. As-sawmu fis-sayfi deganlar. Ya'ni yozda roza tutishni yaxshi ko'raman deganlar. O'ta qaynoq kunlarda roza tutishga ishqvoz bo'lgan ekanlar. Demak, rozaning hikmatlaridan biri shu ekan. Shavvolni tutishimiz kerak. Shavvol haqida savollar bo'lganda bunga qisqacharoq javob berib ketyapmiz. Qazolar bo'lsa, qazoni tutish kerak. Ortidan Shavvolni 6 kunlik niyati bilan nafil qilib tutib qo'ysak, 1 yillik ajrga ega bo'lar ekanmiz. Yana hadis shariflarda bor, o'sha 6 kunlik nafillarga e'tibor berish, nafil ro'zalarga, nafil ibodatlarga ko'proq e'tiborli bo'lish albatta musulmon insonni ko'p umidlantiradi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan Imom Abu Dovudda qilingan rivoyat bor. U zot sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, inna awwala ma yuhasabu an-nasu bihi yawmal qiyamah min a'malihim as-salah. Qala yaqulu rabbuna jalla wa 'azza li mala'ikatihi wa huwa a'lam, unzuru fi salati 'abdi atammaha am naqasaha. Fa in kana tammatan kutibat tammatan wa in intaqasat wa in intaqasa minha shay'an qala unzuru hal li 'abdi min tatawwu'in fa in kana lahu tatawwu' qala atimmu li 'abdi faridatahu min tatawwu'ihi thumma tu'khadhu al-a'malu 'ala dhaakum. Rawahu Abu Dawud. Imom Abu Dawudda rivoyat qilingan hadis, Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, qiyomat kunida insonlarning eng birinchi amallari hisobida namoz turadi. Birinchi namozdan hisob kitob boshlanadi. Robbuna jalla va ala Parvardigorimiz maloikalarga aytadi. O'zi bilib turadi, lekin aytadiki, bandamning namozlari tugalmi yoki nuqsonlimi, qaraylarchi deydi. Agar tugal bo'lsa, uning boshqa amallari ham o'sha tugal amallar qatorida qabul bo'ladi. Agar nuqsonli bo'lsa, Alloh taolo farishtalarga aytadiki, bandamga qilgan ibodatlariga bir qaranglarchi, nafillar ham bormi deydi. Agar nafillar bo'lsa, o'sha nafillar evazidan farzlarni to'ldiringlar deydi. Keyin amallari shu xususda qabul qilinadi, ya'ni to'la amallar qatorida qabul qilinadi. Demak, biz farzlarimizni qoyil qilib amal qilib qo'ydik deya olmaymiz. Doim umidvormiz va doim xavfdamiz. Alloh taolo qabul qilarmikin? Alloh taolo qabul qilsa, buni orqasidan jannatda darajat olarmikimiz degan umidimiz bo'lishi kerak. Shu joyda bir narsani aytib ketish kerak. Yaqinda bir sahifamizda bir troll profildan bitta bola yozdi, ya'ni Anvar Qoraka rahimahullohni ta'ziya postimizni ostiga iloyo amallariga ko'ra hisob kitob qilsin dedi. O'zi ta'na bilan yozgani ma'lum edi. Keyin unga ba'zilar savol berdi, noto'g'ri beodoblik qilyapsan, rahmat so'rash kerak desa, nimaga hammani amali bilan hisob kitob qilgani afzal, meni ham amalim bilan hisob kitob qilsin deyapti. Bu juda xatarli gap. Agar Alloh subhanahu va taolo bir kishini amali bilan hisob kitob qilaman desa, najot yo'q. Hech kim najot topa olmaydi. Man nuqisha faqat udziba deganlar. Kim astoydil hisob qilinsa, azobga qoladi. Chunki bandaga berilgan imkoniyatlar, ne'matlarni bir pallasini, tarozini bir pallasiga qo'yib, uni amallarini tarozining bir pallasiga qo'yilsa, ne'matlar bosib ketadi. Bir dona ko'z ne'matimizni, bir dona ko'z ne'matimizni Alloh taolo olib, shu ko'rish, his qilish, go'zallikdan zavqlanish, ko'rib bir narsalarni ifodalash ne'matini evaziga butun umr hayotingizni fido qilib yuborsangiz bo'ladigan ne'mat bu. Va
vaqtincha qilingan amal uchun abadiy jannat adolat hisoblanmaydi aslida. Bu fazilat hisoblanadi. Alloh taolo men fazlim bilan, rahmatim bilan jannatimni berdim deydi. Bu haqqi bor. Biz amalni qilib qo'ydik, qani qilgan amalimizga yarasha jannatni ber degan odam yutqazadi. Qilgan amallarimizni hammasiga bitta ne'matni oroni ochiq qiladida, ikkinchi ne'matga jazoga qolib ketadi odam. Katta gapirmaslik kerak. O'shuning uchun vafot topgan odamlarga musulmon odobi Alloh rahmat qilsin deyiladi. Ya'ni rahmatiga olsin. Uni hisob kitob qilsin deyilmaydi. Hisob kitob bo'lsa qiyin. Hech kim, hatto Rasululloh sallallohu alayhi va sallam, men hisob kitob qilinsam najot topolmayman deganlar. Sahobalar siz-a deyishganda, ha, men ham amalim bilan kirmayman jannatga deganlar. Allohning fazli, Allohning rahmati meni o'rab olsa, keyin jannatga kiraman deganlar. Bizning amallardan qilayotgan umidvorligimiz Allohning buyrug'iga bo'ysunishligimizda ifodasini topadi, o'zini aksini ko'rsatadi. Biz Allohning buyrug'iga bo'ysunish uchun bu ibodatlarni qilamiz. Qoyil qilib qo'ydim, mukammal qilib qo'ydim, qilgan amalimga jannatni ber deyishlik bu behayolik. Qilgan amallarimizga arzimagan amallar bular. Qanaqasiga 50, 60 yillik hayot amaliyoti uchun abadiy so'ng bo'lmagan doimiy lazzat, doimiy rohat, doimiy bir sharaf makoni bo'lgan jannatni talab qila oladi kim? U faqat va faqat Allohning rahmati bilan, Allohning fazli bilangina jannatga kiriladi. Azobchi desa, azob adolat bilan bo'ladi. Agar adolatiga oladigan bo'lsa, ey Alloh, meni adolating bilan hisob kitob qil desa, odamlar najot topmaydi. Adolat yuzasidan agar hammamizni hisob kitob qilsin, kim najot topadi? Mana savol. Anvar Qoraka vafot topsa, orqasidan chaynayotganlarga ham beringlarchi, savol qilinglarchi. Adolat yuzasidan, adolat mezonini o'rtaga qo'yib qo'yib, qani kim najot topadi deb hisob kitob qilingchi? Kim najot topadi? Najot topa olmaydi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam sayyidul istig'forni ta'lim berganlar. Allohumma anta robbi, la ilaha illa anta xalaqtani va ana abduk va ana ala ahdika va va'dika mastata'tu deganlar. Rasululloh o'rgatyaptilar. Ey Parvardigoro, sen meni robbimsan, men seni quling bandangman. Sen buyurgan va ahdga, senga bergan ahdimda qo'limdan kelgancha, toqatim yetguncha turibman deganlar. Qotirib qo'ydim demaganlar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam qotirib qo'yibman amallarni Allohim demaganlar. Mastata'tu deganlar. Qo'limdan kelgancha turibman deganlar. Ortidan a'udu bika min sharri ma sana'tu deganlar. Qilib qo'ygan ishlarimning yomonligidan seni panohingni tilayman. Abu ulaka bi ni'matika alay. Menga bergan ne'matlaringni e'tirof qilaman, bo'ynimga olaman deganlar. Abu ubizambi, xatolarim, gunohlarimni bo'ynimga olaman, e'tirof qilaman. Faghfirli, kechirgin meni deganlar. Fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Gunohlarni faqat va faqat Alloh taolo kechiradi deganlar. Xo'p. Allohning adolatini talab qilayotgan o'y vafot topgan musulmonning orqasidan chaynayotgan to'dalar, o'sha adolat sizga tajalli qilgan paytida najot topaman deb o'ylayapsizmi? Shu savolni beringlar o'tgan ulamolarimizni, o'tgan musulmonlarimizni ortidan chaynayotganlarga. O'zingiz adolat tarozusini oldida qanday javob berasiz? Adolat tarozusi faqat sizga muxolif bo'lgan odamlarga ishlaydimi, sizga ishlamaydimi? Shu narsalarga e'tibor berish kerak. Ya'ni umumiy xulosa, farz namozlarini, farz ibodatlarini qildik, qo'limizdan kelgancha. Nuqsonimiz bormi? Bor. O'sha nuqsonlarni to'ldirishga umid yo'lini Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bizga o'rgatyaptilar. U nima? Nafillarni tutishimiz kerak. Nafil ibodatlarga ham bee'tibor bo'lmasligimiz kerak. Nafil ibodatlar farz ibodatlardagi nuqsonlarni o'rnini to'ldiradi ekan. Va amalga
ittika qilmaslik kerak, suyanmaslik kerak. Amal qil amalga, ittika qilmay amal qil. Sufollari shunaqa baytlari bo'lardi. Amal qilaver, Alloh buyurganidek amal qilaver, lekin bu amalga suyanma. Mana shu amalim meni najot toptiradi, mana shu amalim bilan faxrlanaman dema. Umid qil, inshaalloh shu amallarimiz bizga darajot bo'ladi. Umid qilish kerak, lekin suyanmaslik kerak. Dunyoda eng sharafli ishni qilib qo'ydim demaslik kerak. Allohning buyrug'iga qilyapmiz, bandamiz. Allohning buyrug'iga amal qilishimiz kerak. Xo'p. Keyingi mavzuyimiz savol-javoblarga aloqador. Bahodir Adhamov degan birodarimiz savol bergan ekanlar. Assalomu alaykum. Namoz o'qish tartibi haqida tushuncha bersangiz. Ya'ni qo'lni kindikdan pastga bog'lash, quloq qoqish, oyoqlarning kengligi. Bir turkiyalik ilmli inson namozida ayrim tafovutlarni ko'rdim. Yaxshi niyatda so'rayapman. Ya'ni ibodati mukammal sunnatga xos bo'lsin deyman. Qaysi biri to'g'ri debdilar? Namoz kayfiyati to'g'risida ustozimiz Sheyx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahulloh menga Mashhadoniyning kayfiyatu solatin nabiy ala dawi Abi Hanifa ala dawi madhhabi Abi Hanifa radhiyallohu anhu degan kitoblarni berganlar. Shu kitob tarjima qiling deganlar. Bu tarjimani qilganmiz, tugagan. Kayfiyatu solah mazhabi Abi Hanifaning mazhabi yog'dusida Rasulullohning namoz o'qishlari kayfiyati tarjima bo'lgan. Inshaalloh buni harakatini qilyapmiz. O'tgan kuni Nuri Imon birodarimiz bilan gaplashdim. U kishi ham tashviq qilyaptilar. Bu kitob chiqishi kerak. Chiqib qolsa inshaalloh o'sha joyda bizni Hanafiylarning namoz o'qishligimizning kayfiyatining hammasining ortida hadislar borligi, hadislarga suyanib amal qilishligimiz, oyatlar, usullar borligini isbotlangan kitob inshaalloh chiqsa o'sha joyda hammasi batafsil keltirilgan. Boshqa mazhablarning ko'rinishi boshqa bo'lishi mumkin. Ularga ixtilof qilib, boshqa yurtlarda san xato qilyapsan, san to'g'ri qilyapsandan ko'ra o'zimizni ibodatimiz bilan mashg'ul bo'lishimiz kerak. Xo'p. Xo'p, munosabatlarimiz ichida Abu Anas degan birodarimiz savol beryaptilar. Abdulmannon o'zgan shunaqa debdi. Nima debdi? Bu chala domlaning kimligini tanimadim-u, lekin chalalik ham shunchalik bo'ladimi? Bu domlalarni ilm o'qitib, keyin imomlikka qo'yish kerak edi. Lekin afsuslar bo'lsinki, jomilarni chalalar egallab bo'ldi. Bu domla Odilxon domlaning ma'ruzasini shunaqa deb chiqibdi. Ma'ruza hayitda aza qilib o'tirmang deb ekanlar. Odilxon shu odamga nasihat qilib qo'ying debdilar. Bu odam nasihat olmaydi yo'q. Abdulmannon o'zgan degan birodarimiz bir paytlar biroz suhbatlashganmiz, ya'ni Facebook ijtimoiy tarmoqda. Ilmi chuqur odam emas. Biroz taqlidiy, ustozlar nima degan bo'lsa shu gap gapiraveramiz deydigan odam. Barlaviylik, biralviylik tushunchasini tarqatishlikka urinayotgan, biroz shu o'zlariga muxolif ko'rgan odamlarni hammasini adashganga chiqarishga urinayotgan odam ko'rinyapti meni ko'zimga. Qayerda bo'lsa ixtilof, qayerda bo'lsa shu janjalni qo'shib va o'zlarini ilmiy asoslarini keltira olmayotgan, keltirsa ham zaif qiyos ma'al fariq bilan yurgan odamlar
hayit bayramları aza bayramları emas. Bizde odat bo'lib qolgan hayit bayramlarida shu vafot topgan odamlarning munosabat ma'nosida bildirib qo'yay shuni. Vafot topgan odamlarning bir yillik vafot topgan bo'lsa xonadonida fotiha garchilik uyushtirishadi. Bu shariatga da asosi yo'q. Asos tagida asosi yo'q. Hayit bu xushnutlik kuni. Masalan deylik, bayram qilib turibsiz, xursandsiz, bayram qilib turganingizda bir odam keldi-da sizga o'tkaylik otangiz o'lovdi-yu, Alloh rahmat qilsin desa noto'g'ri bo'ladi. Hikmatdan bo'lmaydi. O'sha hikmatsizlik bo'ladi. Ko'proq avvallari masalan Sovet hukumatı, ateist dahriylar o'sha hayitimizni barbod qilib, bayramlarimizni barbod qilib, islomiy shiorlarimizni oyoq osti qilgan paytlarida ulamolarimiz hech yo'q shu narsalarda islom simmati tursin uchun ba'zan ko'z yumishgan bunga o'xshagan narsalarni. Chunki boshqa yo'q. O'zi islomning nomini zo'r ushlab turishgan paytlarida bunga o'xshagan narsalarga ham qarshi chiqishmay kutishgan. Ba'zilar qarshi chiqqan, ba'zilar indashmagan. Buni endi shariat deb ko'tarib olmaslik kerak. Bayram bayram bo'lish kerak. Bayramda eng chiroyli kiyimlarni kiyib olib, bolalaringizni olib sayilgohlarga olib chiqishingiz kerak. Yaqin qarindosh urug'larni ziyorat qilish kerak, to'g'ri. Lekin fotiha garchilik qilib ko'chada bel bog'lab o'tirib odamlarning kayfiyatini buzmaslik kerak. Shariatda yo'q bu. Shariatda yo'q. Ulan dalili nima? Prezident Anvar Qorakanning uylariga bordilar. Ular ham shariatda yo'qmi, deyapti. Nima bu bilan sizlar Odilxon qorini siyosatga qarshi qo'ymoqchimisizlar? Shunchalikmi saviyanglar? Prezident safarda yuribdi. Safardan qaytib kelib, O'zbekistonga kelgan paytlarida Anvar Qori domlamizning vafot topganlari munosabati bilan fotihaga boryaptilar. Bayramga to'g'ri kelsa, bayramga boryapti ular. Vafot topganiga 2 kun, 3 kun bo'ldi. Bayramdan 2-3 kun oldin o'tdi. Ular shariatda dalil bormikin, biz bordik shariatda dalil bo'ldi demaydi uni. Unaqa bunday dalil keltirish to'g'ri emas. Dalil emas bu. Shar'iy dalil emas, shar'iy asos emas bu. Shularning toifasidan bittasini gapini eshitdim. Haligi qabrlarga yumalab ol degan odam bor edi-yu. 3, 40, 20 ni dalil qidirib yuribdi bular. 3, 40, 20 shariatda bormush. O'sha odam aytgan edi. Qani dalil, nima dalil degan gapga? Dalilmish, bizni ota-bobolarimiz bu 3, 40, 20 qilganlarga indamagan-ku, ha, o'sha indamaganligi dalilmish. Buni qayerdan olyapsiz? Siz Rasulullohda taqririy sunnat bor edi-yu, Rasululloh indamasalar bir amal o'sha shariatda joriy bo'lardi-yu, xuddi shu singari ota-bobolarimiz ham indamaganmi? Indamaganmi? Ha, demak u ham shariatda dalil bo'ladimish. Ahvolni qarang. Ota-bobolarimiz ham qizil to'yga ham indashmagan, indasha olmagan o'sha paytda. Nima qilaylik endi? Er-xotinlarni alkash qilib oldiga shampanski qo'yib qo'yaylikmi? Taqririy sunnat faqat Rasulullohga, payg'ambarga xos. Yer yuzida payg'ambar alayhi salomdan boshqa har qanday insonning oldida munkar ish bo'lsa, indamay qola oladi, ya'ni indalmaydi. Ba'zi o'rinlarda indolmay qoladi. O'sha inday olmagan o'rinlardagi ishlar sunnat bo'lmaydi hech qachon. Bu xususiyat Rasulullohga xos. Payg'ambar oldida munkar ish bo'lsa, indashligi shart. Boshini olib tashlasa ham indash kerak payg'ambar. Chunki indamasa sunnat bo'lib qoladi. Taqririy sunnat bo'lib qoladi. Prezident Anvar Qorakanning uyiga fotihaga borganimizda, shu shariatga ko'ra qolgan imomlar chalamullaymish. Noto'g'ri. U odamni dalolatin nas to'g'risida men gaplashganman, ilmi yo'q. Ko'chirmachi odam, ustozlari bor gapirishunisi gapirayotgan odam. O'zini vazifasini to'la to'kis bajara olmaydigan odam. Shariatda
shar'iy nuqtai nazarda dalilda hayit kunlarida fotiha garchilik ochib odamlarning kayfiyatini tushirishga shar'iy dalil yo'q. Noto'g'ri bu, shariatning maqsadlariga ham zid. Odilxon birodarimiz biroz qizishgandir, biroz hissiyotga berilib ba'zi gaplarni qattiqroq gapirib yuborgandir. Bu Odilxonni ham men misol uchun gapini to'la-to'kis eshitmadim. Buning bu Abdumannon O'zgen degan profildagi birodarimizni ham gaplari chala yarim. Lekin bunaqa imomlarimizni, peshvolarimizni, ortida 10 minglab odam namoz o'qiyotgan imomlarimizni qoralayotgan dahriylar, besunnatlar, bu neojadidchilar, jigari kasallar turgan paytida ularning safidan joy olmaslik kerak. Sizga musulmon birodar nasihatim Abdumannon O'zgen, ko'zingizni oching, qaysi saftaligingizni belgilab oling. Oldin bir amalni joriy qilib, uning borligiga dalil qidirmang. Qatta kim qaysi hadisda bor 7 10 20 qil deyishlik? Qatta bor. Aniq dalil bo'lsa ayting. Yo'q, falon dalilning ma'nosiga ko'ra shu ma'no chiqadi desangiz, u ixtilofli mavzu bo'ladi. Siz bor desangiz, bor deyavering. Yo'q deganlarni sen vahobiysan, salafiysan demang. Chunki siz chiqargan ma'noga ko'ra bor. Biz uni zaif deymiz. Biz vahobi emasmiz, salafi emasmiz. Sunnatda, hadisda kelgan ma'nolarni mazhab bo'yicha tushunishga uringan ummatmiz. Sizga muxolif bo'lgan, siz singari tushunmagan, sizdan ko'ra kengroq mavzularni tushungan odam yo'ldan adashgan bo'lmaydi. Sizdan ko'ra boshqa narsani tushunyapgan bo'ladi. Ixtilofmi? Ixtilof shariatda joriy bo'lgan ixtilofda siz o'zingizni ortaga qo'yib turib, Alloh bilan bandaning o'rtasiga tushishga urinmang. Noto'g'ri. Xo'p. Munosabat ma'nosi shunga munosabat bildirmoqchi edim o'zi. Demak, umumiy gap shu. Hayit kunlari bayram qilish kerak, xursandchilik bo'lish kerak. Nimaga Allohu akbar, Allohu akbar, la ilaha illalloh va Allohu akbar va lillahil hamd hayitlarda o'qiladi. Xursandchilik takbirlari bular. Fotiha garchilik o'lim bo'lgan xonadonda borib o'tirib, o'sha joyda ta'ziya bildirish xursandchilik amali emas. Shunday ekan, ikkita zidni bir-biriga jamlamaslik kerak. Muqaddam Daminova degan profildan yozyaptilar. Assalomu alaykum. Men onkologik kasalman. Har oyda davolanishim uchun 15 million pul ishlatamiz. Zakot haqida so'rashga xijolat bo'ldim. Meni dori-darmonimni olib berishyapti. Shu zakotga o'tadimi? Rahmat debdilar. Zakot berayotgan odam sizga mablag' taklif qilsa, ana shu mablag'ni sizga zakot sifatida beryapman desa, va siz aytsangizki, men qabul qildim, shunga dori olib bera qoling desangiz, o'sha zakotga o'tadi. Lekin sizga mablag'ni boshqa ishlatishga zaruratingiz bo'lib turibdi-yu, faqat dori olib kelib, mana doridan zakotimdan desa, uni dori ma'nosida, u odamning o'sha zakot faoliyatida dori ma'nosida uni sotib turib boshqa pulga ishlatish imkoniyatingiz bo'lsa, u ham o'taveradi. Faqat sizni ixtiyoringizga yo'naltirmaslik kerak. Albatta, bu zakot berayotgan odamning savoli, zakot olayotgan odamning emas.
Shavkat Nazarov degan birodarimiz Hamza Hakimzoda Niyoziy haqida bilganlaringizni ulashsangiz debdilar. Hamza Hakimzoda Niyoziy bu Rus imperiyasi bizni bosib olgan paytlardagi qurbon bo'lgan ziyolilardan hisoblanadi. Meni taxminlarim va o'qigan, o'rgangan narsalarimga ko'ra. U madrasa ko'rgan odam bo'lgan. Qur'ondan, arabiy matndan, ilmdan xabar bor odam bo'lgan va Rus imperiyasi kirib kelgan paytida ziyoli tabaqalarni ruslar o'zining hadafiga olgan. Odatda ziyoli tabaqalar orqali millatga ta'sir o'tkaziladi. Tohir Malik yozuvchi borlar, Alloh umrlarini uzoq qilsin, birodarimiz. Shu kishi aytadilarki, Rus bizni millatga kirib kelgan paytida millatning buzilishi uchun eng oldingi safda ziyolilar turgan. Millatni buzishda ziyolilar eng oldingi safda turgan. Endi mustaqil bo'lgandan keyin shu ziyolilarning zimmasida bu millatni hidoyati uchun peshqadam turishlik vazifasi bor deganlar. To'g'ri gap, ziyolilardan chiqqan ziyoli fikr bu. Hamza Hakimzoda Niyoziy Rus imperiyasi bizni bosib olgan paytida ziyolilar tabaqasida bo'lgan. Shoir bo'lgan, ba'zi asarlari bor. 40 farzga tegishli va ilk bolalarning boshlang'ich ta'limini maktablarini qurishga harakat qilgan, ularga yengil islomiy saboqlar, yengil tushunchalar ma'nosida she'riy kitoblar chiqargan, darsliklar chiqargan, harakat qilgan qo'ldan kelgancha. Va uni keyin sho'raviy qilib qurbon qilishgan. Sho'raviy qilib qurbon qilishgan. Turli xil gaplar bor, uni ko'rganlar toshbo'ron qilib o'ldirgani to'g'risida har xil gaplarni gapirishgan. Ba'zi arxivlarda NKVDni o'zi o'ldirib, toshbo'ron qildi deb o'sha sababli qancha-qancha ahli ilmlarni qurbon qilishgan. Mavhum gap, tarixiy yopiq bo'lib ketgan gap, kimnidir guvohligi, kimnidir qayd nomalari yo'q. Har xil turli fikrlarni aytadi. Lekin gap shuki, Hamza Hakimzoda Niyoziy o'rnak shaxsiyat emas, ya'ni o'rnak deganda mutlaq hamma Hamzaga ergasin degan gap yo'q. Paranjini tashlashlik to'g'risidagi siyosat asosan Hamzaning qoralashligi uchun bugungi kunda ishlatiladi. U paytda Hamzani qahramon qilishlik uchun ishlatilgan. Hamza hurriyat parvar, haqiqat parvar, ziyoli parvar shaxs sifatida ko'rsatilgan. Paranjini tashayotgan bu Nurxonga o'xshagan odamlar, ayollar yoki boshqalar rol o'ynashgan aslida. Rol boshqa odamlarni olib kelishib qilishgan, ba'zi qizlar ergashgan, shunga o'xshagan narsalarni qilishgan, Nurxonni akasi borib so'ygan, boshqa ishlar bo'lgan. Hamzani ijodida ilk maktab, o'sha paytlarda maktabni holati haqiqatda bizda inqiroz arafasida bo'lgan. Jadid harakatlari shu maktablarni yangi islohot bilan osonroq o'rgatish yo'liga harakat qilishgan. Hamza ham shu harakatlarni ichida bo'lgan. Hamzani masalan yasha shuro sen yashaydurgan zamon ishchi o'g'li qudratidin balqsin ro'yi zamon degan she'ri bor. Asli bu yasha shuro bo'lmagan. Hamzani o'zini qo'l yozmalarida yasha turon sen yashaydurgan zamon ishchi o'g'limidi shu ham boshqacharog'i menimcha qudratidan balqsin ro'yi zamon degan qofiya ham shunga tushadi. Yasha turon sen yashaydurgan zamon on bilan tushyapti, vazn ham shunga tushyapti. Buni sho'raviylar, ya'ni sotqinlar turon so'zini olib tashlab sho'ro qilib qo'yishgan. Ya'ni xulosatul kalom, Hamza Hakimzoda Niyoziy o'z davrining qurboniga aylangan. Uni o'ldirishib qahramon yasashgan, haykalini qo'yib qo'yishib, o'shani misol qilishib boshqa o'zbek millatini ichidagi ma'rifatparvar musulmon bo'lgan millatini g'amini yegan, istiloga qarshi bo'lgan odamlarni qurbon qilishi uchun ishlatilgan.
xatosi, kamchiliklari bilan ketdi u odam. Qiyomatda hisob kitob bor. Alloh taolo oson qilsin hammamizni. Zino qilganligi, boshqa xotin olganligi to'g'risida bu Qutlug' qon degan asar bor. U ham realistik adabiyot bilan yozilgan asar. O'sha paytning siyosiy senzurasi asosida chiqqan asarlar. Ma'lum haqiqatlar bo'lsa-da, lekin mutlaq haqiqatlarni ifoda qilmaydi. O'tib ketgan odam asarlarini o'qisangiz, ziddiyatlar bor. Ziddiyatlar ichida bo'lgandan keyin biz nima deymiz? Yaxshi gumon bilan musulmon bo'lsa, Alloh rahmat qilsin deymiz. Qilgan ishlarimizning orqasidan o'zimiz ham ketyapmiz. Ularning haqida bilmagan narsamiz bilan tilimizni kirlatmaganimiz afzal deymiz. Abdurrahim Kamilov degan birodarimiz keyingi savol debdilar, yuqoridagi savol ko'rinmayapti. Albatta biz nozil qilib qo'ygan hidoyat va bayonotlarni biz bayon qilgandan keyin bekitganlarni Alloh va barcha la'natlovchilar la'natlasin degan oyatni ham sharhlab bering iltimos. Bu oyatlar kim haqida debdilar? Bu oyatlar asosan dastlab yahudiylar haqida bo'lgan va undan oldin bizni ummatdan oldingi nasroniylar haqida bo'lgan, lekin umumiy ma'noda om kalimalar bilan kelganligi uchun kim shariatda zarurat yuzasidan bayon qilish lozim bo'lgan narsalarni berkitsa ularga ham oid bo'laveradi. Lekin bu joyda tor tushunmaslik kerak, chunki ba'zi omillar ahli ilmlarga aql o'rgatib falon narsani ayt berkitma, piston narsani ayt berkitma deyishlik haqqi yo'q. Chunki olim odam bir narsani aytayotgan bo'lsa, o'sha davr zamon taqozosi va auditoriyaning saviyasi ularga kerak nokerak narsalarni hisobga olib, o'shalar biladigan tushunchalarni yetkazishlik mas'uliyatida bo'ladi. Agar hamma haqqi gapiraveraman deb, hamma haqiqatni gapiraveraman desa-da, shariatda bor mana shu narsalar deb gapiraversa, islomga islomning maqsadlariga zid gaplarni gapirish oqibatida u dinga zarar yetkazib qo'yishi mumkin. Shariatga zarar yetkazishi mumkin. Abu Hurayra radhiyallohu anhu dan yo adashmasam Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu dan rivoyat bor. U kishi aytganlarki, men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan ikki qop ilm oldim deganlar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan ikki qop ilm olganman. Bir qopini ochdim sizlarga deganlar, ikkinchi qopini ochsam mundoq qilasizlar deganlar. Qo'llarini bo'ynilariga so'yasizlar ifodasini ko'rsatganlar. Ilm ekan, o'rganish kerak ekan, aytish kerak ekan deb hamma narsani aytaverishlik to'g'ri emas. Haqiqatni aytish haqiqat, lekin haqiqatni hamma joyda aytaverish ham haqiqat emas. Haqni aytish kerak degan gapni ulamolar aytish kerak o'zi. Omi odam haqni aytish kerak deb ulamolarga aql o'rgatmasligi kerak. Oyat karimada ochiq-oydin turibdi. Alloh taolo bayon qilib bergan ilmlarni yetkazish ulamolarning vazifasi. Lekin ulamolar bir narsani aytayotgan paytda yo mana buni ham ayting deb boshqa narsaga sakrab o'tib ketishlikka omilarning haqqi yo'q. Ulamo olim nomini olishdan olim mas'uliyatini ko'tarishdagi vazifasi holatni ko'rib, sharoitga qarab, odamlarning saviyasiga qarab ilm aytishligidan shu nomni olgan. Yangi tug'ilgan chaqaloqqa sut berish kerak, sut. Unga go'sht chaynab bering, o'ladi u bola. Nimaga sen go'sht chaynab berish, go'shtning foydalarini gapirmayapsan deyish johillik bu. O'zi go'shtning foydalari bor, odam go'sht yeydi. Lekin uni tishi yo'q.
Hali moslashmagan hozir sut ichish kerak u. Mana shunga o'xshagan narsalar bor. Ya'ni odatda bunga o'xshagan narsalar yangi dini diyonatning fayzi, futuhi, shukuhidan lazzati, mazasidan totib qolib, hamma narsa shariatda maqsadlari, ya'ni shariatda ekan degan xursandchilik bilan hammaga shu narsani ilingisi kelib, o'zi bilib bilmasdan gapirib yuboradigan odamlarda chiqadi shunaqa gaplar. Haqni aytish kerak, to'ppa to'g'ri, lekin siz o'ylayotgan haq emas, ahli ilm o'ylayotgan haqni aytadi. Ahli ilm javobgarligini juda yaxshi biladi. Sizdan ko'ra yaxshiroq biladi u. Nimaga aytmadingiz palon haqni desangiz, chunki u haqni aytsam, uning orqasidan zarar kelib chiqadi. Mana bu zararlar kelib chiqadi. Unsiz ko'rmaysiz. Shariatda umumiy qoidalar bor. Ad-dararu la yuzalu bimithlihi. Zarar o'ziga o'xshagan zarar bilan daf qilinmaydi. Zarar ad-dararu yuzal o'zi aslida. Zarar ketkaziladi. Qo'ldan kelgancha zararni oldini olish kerak. Lekin bir zarar bo'lib turibdi, uni ketkazsangiz, o'rniga o'sha zararga o'xshagan boshqa zarar keladi. Nima qilish kerak? O'sha zarar turaverish kerak dedi shariat ulamolari. Tegmaslik kerak. U zararga hozir muammoni unga qaratmaslik kerak deydi. Chunki o'sha zararga o'rganib turibdi xalq, yangi zarar keltirmang deydi. Bunga o'xshagan qoidalar borligi uchun omillar ulamolarga ergashishi vojib. Shuning uchun ulamolar omillarga ergashmaydi. Noto'g'ri. Omillar turib olib, mana bu haqqi gapiring. Ana bu haqqi gapiring. Bunisini gapiring desa, ulamolar sizga ergashish kerak bo'lib qoladi unda. Qanaqasiga? Siz aytgan gapni gapiraversa, sizga o'xshagan bo'lib qoladi odam. To'g'ri tushunish kerak. Oyatlar, hadislar va uning oyat va hadislardan kelib chiqqan ma'noning shariat maqsadlari bor. O'sha shariat maqsadlarini o'qigan ulamolarga biz ergashishimiz kerak bo'ladi. Sardor Botirov degan birodarimiz istixora namozida arabcha duosini yodlab olish kerakmi debdilar. Duolarda arabcha duo qilishlikning fazilati bor. Va albatta bu duolarni qilayotganda ma'nosini bilish kerak. O'shanda fazilati bor. Ma'nosini bilmasa-yu arabcha duo qilsa, unda qalb g'ofil bo'lgan duolarni Alloh taolo qabul qilmaydi degan hadis bor. Alloh taolo qalbida loh bo'lgan lah bu g'ofillik, nima deyotganini tushunmaslik. Unday duolarni Alloh taolo unday duolarni qabul qilmaydi. Qalbingiz g'ofil bo'lsa. Duo qilayotganda qalbingizdan his qilishingiz kerak nima so'rayotganingizni. Istixora namoz duolari arabiy bizga rivoyat qilingan, naql qilingan, ularni albatta yodlasa afzal va ma'nosini bilib duo qilish kerak. Yodlolmayapti, nima qiladi? O'zbekchasini o'qib duo qilsa bo'laveradi. Azizxon Mansurov degan birodarimiz, ustoz, nafl roza 6 kun tutsak, juma kunga to'g'ri kelsa, tutmasdan shanbada tutib ketaveramizmi debdilar? Yo'q, jumaga to'g'ri kelsa ham tutib ketaverasiz. Masalan deylik, dushanba, seshanba, chorshanba, payshanba, juma, shanba. Juma kunining o'zidan boshlashlik makruhligi bor nafllarni. Payshanbadan boshlab jumani ham ulab ketsangiz bo'laveradi. O'zidan boshlashlikda karohiyat bor. Abdumutal Kamalovich degan birodarimiz, assalomu alaykum ustoz, asr bilan shom vaqt orasida Qur'on yodlasa bo'ladimi debdilar. Qur'onni yodlashlikda vaqt yo'q, ya'ni falon vaqtda yodlasa bo'ladi, falon vaqtda yodlasa bo'lmaydi degan gap yo'q. Afzal vaqtlar bor, lekin asr bilan shomning orasida afzal vaqt emas. Vaqtning afzal barakatli payti emas. Nimaga desa, u zavol payti, quyosh nurini
suniyatgan payti, botiyatgan payti inson ko'z nuri, ko'zni ko'rishlik nurga bog'liq. Agar umuman nur bo'lmasa, ko'z ko'rmaydi, hech narsa ko'rmaydi. Bizning ko'zimiz nur orqali ko'radi. Nurdan iqtibos olamiz va o'sha nur orqali ko'zni ko'rib olamiz. Tibbiyotda shunday tushuncha bor, ya'ni tibbiyot buni tasdiqlaydi. Ko'zning nuri quyosh botishlik arafasiga borayotganda ko'proq zo'riqadi. O'sha zo'riqish paytida ko'zni xatga tikilish, ko'zni mashq qildirish, shunaqa o'qishlarga mashg'ul qilmagan ma'qul deydi. Bizni o'zimizni qadimgi kitoblarimizda ham bor, ta'lim mutalimda ham shuni aytilgan. Kim asrdan keyin xatga qarasa, ko'zida illat paydo bo'ladi degan ma'noda tibbiy ko'rsatmalar bor. Yoddan o'qishlik yaxshi. Ko'pincha ahli tasavvuf ulamolarimiz asrdan shomgacha zikrlar yoki salovatlar, shunaqa narsalarga mashg'ul bo'lishni tavsiya qilishadi. Qur'on yodlashlik uchun eng afzal vaqt tahajjud vaqtida turib, to bomdodgacha. Bomdod o'qigandan keyin to quyosh chiqqungacha bo'lgan vaqt eng yaxshi vaqt. Shomdan keyin xuftongacha ham yaxshi vaqt hisoblanadi. Xuftondan keyin darrov uxlash kerak. Tahajjudga turish kerak. Tahajjuddan keyin Qur'on yodlashga 2 rakat namozingizni o'qiysiz, Qur'on yodlashga o'tirasiz, bomdodgacha takror qilasiz. Bomdodni o'qib kelgandan keyin quyosh chiqqungacha takror qilasiz, bo'ldi. Kunduzi boshqa ishlar bilan mashg'ul bo'lsangiz bo'ladi. Zafar Jalilov degan birodarimiz savol bergan ekanlar. Assalomu alaykum ustoz, men kafforat tutishim kerak edi. Atayin kun qisqa vaqtda dekabr, yanvarda tutsam bo'ladimi debdilar. Bo'ladi, o'rniga o'rin o'tadi albatta. Buni aytdim yuqorida, lekin qaysi oylarda qazo qilingan bo'lsa, o'sha oylarda tutishga urinsa, ajr mukofoti inshaalloh ixlosiga ko'ra yaxshi bo'ladi. Lekin bu kuniga kun o'taveradi. Bu ba'zi odamlar bor ekan, roza tutadigan paytlarda bu kun eng qisqa bo'lgan yurtlarga, mamlakatlarga borib tutishar ekan. 3 soat, 4 soat roza tutadigan joylar bor. Ushnaqa joylarga borib olishib, o'sha yerda tutishar ekan. Unday odamlarga yana Alloh biladi, savoblari ham shunaqa qisqa bo'lish ehtimoli bor. Chunki sanoqqa sanoq o'taveradi. Lekin inson takalluf qilib, bunaqangi haddan oshib g'uluvga yurmaslik kerak, xiyla naylanglarga o'tmaslik kerak. Lekin kafforat ma'nosida tavsiya qilishadi. Qisqa kunlar haqida ba'zi ko'rsatmalar bor. Hozir hadismidi, asarlimidi, salaflarning gapimidi? Qish obidlarning bahori degan ma'noda bir tavsiyalar bor. Ya'ni kunduzi roza tutasiz, uncha bilinmaydi, qisqa bo'ladi. Kechasi bilan tahajjud o'qiysiz, uzun bo'lib ketadi. O'sha ma'noda qishni maqtaganlar ham bor. Endi ixlosga qarab bo'ladi. Qiynalgan odam albatta kuniga kun, qish kunlarda, kabr yanvarlarda tutsa o'taveradi. Nigmatulla Fatxullayev degan birodarimiz. Assalomu alaykum qora aka. Bugun YouTube'da Yevropadan dahshatli yangiliklarni ko'rdim. Yevropada insest legallashtirishmoqchi ekan. Bu eng marazlik fahishdan ham razil ishlar. LGBT, insest, pedofiliya rivojlangandan rivojlanyapti. O'zbekiston musulmonlar idorasi, ulamolar, diniy qo'mita va ishlar bu ishlarga keskin qarshi chiqish kerak. Bizda hozir transseksuallar ko'paymoqda. Qonun bilan, din bilan bularga qarshi bugun qarshi kurashmasak, ertaga bu balo yurtimizni egallaydi debdilar. Bizda qonunan taqiqlangan bu narsalar qonunan qarshi turiladi, jinoiy javobgarligi bor. Albatta siz qilayotgan tashvish o'rinli tashvish. Yevropada bunga o'xshagan narsalarni yoyish, fahishni yoyish, buzg'unchilikni qonuniylashtirish, odamlarni shu orqali
qirilishiga olib borishga urinayotgan siyosiy elitalar bor. Pul tikishyapti unaqa narsalarga. Shu o'rinda bu ozodlik BBC jamoasining oqibati yaxshilik masligiga bir munosabat bildirishim kerak. Shu munosabatlar orasida men haqimdagi ba'zi gaplarga javob berib qo'yay, ya'ni javob qanaqa ma'noda? Menga qilinayotgan yoki boshqa o'rinlarda qilinayotgan tuhmatlarning birortasiga asos keltira olishmayapti, lekin tuhmatda davom etishyapti. Tuhmatchilar hali ham davom etishyapti. Nima emish? Men Ozodlik radiosiga rekvizitlarimni jo'natganimishman, meni ishga qabul qilinglar deb. Mening aqidamga ko'ra Ozodlik radiosida ishlayotgan odamlar xoinlar. Ya'ni musulmon bo'lsa, aqidasiga xiyonat qilgan odamlar. Musulmon bo'lsa, shuni to'g'ri aytib qo'yay. Vataniga, yurtiga, millatiga u o'zlarining tushunchasi. Vatan, millat tushunchasi ularning o'zlarining tushunchasi. Mening tushuncham bo'yicha men Ozodlik radiosiga ishga kiraman deb bir ariza yozadigan bo'lsam, aqidamga zid ish qilganman deb o'ylayman. Bu shaxsiy tushuncham meni. Men o'qigan, bilgan tushunchamga ko'ra shunday. Ozodlikka pul to'layotgan odamlar musulmonlar emas. Ozodlikni gapirtirayotgan, uni sayratayotganlar bor-ku, orqasida pul tikayotganlar. Musulmonlar emas ular. BBC'ning orqasidagilar musulmonlar emas ular. Musulmonlarni ichiga ixtilof urug'ini solib, ularni urushtirish uchun tashkil qilingan tashkilotlar ular. O'zlarini xolislik tendensiyasiga amal qilamiz deyishlari so'z o'yini bu. Sihrgarni sihrli tayoqchasi xolos u. Odamlarning ko'zini sham g'alat qilib, chap qo'lida boshqa ish qiladi ular. Dalil bormi desiz, yo aytib qo'yaveramiz, tuhmat qilaveraylikchi, bir kun kelib yomonotlik bo'ladi-ku degan ish qilishyapti. Sizlar aytasizlarki, so'z erkinligi bor deb. Mana so'z erkinligimdan foydalanyapman men ham. Ozodlik radiosida ishlayotgan, BBC da ishlayotgan, o'zini musulmonman deyotgan odamlar aqidasiga xiyonat qilayotgan odamlar. Islom aqidasi unday ishlarni qilishlikdan qaytaradi. O'sha transgenderlarni reklamasini shular qilyapti. O'zbek zabonlarini ichiga shular qilyapti. O'ta xiyla makkorlik bilan shu ishni qilishyapti. Transgender bittasi chiqdi Rossiyada 12 yildan beri o'sha yerda yuribman deydi. O'shani tarqatishyapti. Facebookda e'tibor bersanglar, Facebookda tarqatilgan post, sahifalarda tarqatilgan postlar reklama deb yozib qo'yadi. Reklama degani pul tikyapti degani. O'sha sahifadagi informatsiyani, masalan, bir transgenderni reklama qilishyapti. O'zbekcha o'tirib olib gaplashyapti. Uning ichki dunyosi, mazlumiyati qo'shtirno ichida, unga qilingan sarflangan pullar, oldida iPhone telefoni, qo'llarini isqirt qo'llariga laklarni surib olganligi, uni basharasini ekranga olib kelib, bular hammasi iflos jirkanch ishni reklamasi bu. Fahshni tarqatish bu. Pul olib ishlayapti jurnalistlar. O'zbekcha nomi bor shu odamlarni. Ota-onalari bular tug'ilganda xursand bo'lgan musulmon farzand ko'rdim deb. Aqidasiga zid ish qilayotgan odamlar shular. Men ularni kofir demayman, lekin aqidasiga zid ish qilayotgan odamlar deyman. Menmush ozodlikka rekvizit o'zimni rekvizitimmi, ya'ni ishga olinglar deb informatsiya jo'natganimish men. Meni tanimapti shu gapni gapirayotgan, shu gapni tarqatayotgan bu quruqlar meni tanimaydi ya'ni. Yoki ular ham o'shalarning malaylari. Ular ichidagi orzusini menga taqashyapti. Yoki shunaqa ham bo'lishi mumkin-da, to'g'rimi? O'zini orzusi bor, ozodlik ularga mah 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 desa, dumini likillatib boradi shu Amerikada yurgan safsatavoz. Boradi likillab. Ularni kuchugi bo'lishlikka doim tayyor ular. Menga ozodlik kelib aytsaki, oyiga senga 50 ming dollar beraman, ishlaysanmi desa, ishlamayman men. Ozodlikda nimaga ishlayman?
qanaqa qilib ishlayman ozodlikda, qanaqa qilib aqidamga qarshi yuraman? Zafar Jalilov, o'sha bola qildi birinchi tuhmatni. Xabarlarga ko'ra, ishonchli xabarlarga ko'ra, mana shunaqa emish deb gap tarqatyapti. Anvar Qoraka to'g'risida ham Alloh rahmat qilsin, ishonchli xabarlarga ko'ra mana qaymish deb gap tarqatdi. Dalil so'rasangiz, hali tekshirilmagan dalilmish. Voy. Ishonchli xabarga ko'ra gap tarqatyapsan. Qanaqasiga tekshirmaysan uni? Tekshirmagan bo'lsang ishonchli bo'ladimi? Bu Yevropadagi eng buzuq tushunchalarni, o'sha transgenderlar, fahsh ishlarni O'zbekistonning ichida qonuniylashtirishlikdan siyosiy rant, siyosiy manfaat ko'zlagan jamoalar bor. Buni qilishdi. O'sha transgender Rossiyada yurganligi, 12 million rubl u o'ziga o'zi saplaganligi, shuncha pul topa olishligi, e'tibor beryapsizmi? 25-chi kadr bu. Va vodiyda bir shaharda bir bola shunaqa tazyiqqa uchragan paytida, ya'ni qo'shtirnoq ichida tazyiqqa, odamlar uni urib tepib chetga chiqarib qo'ygan paytida yana unga chiqishdi. Yo ozodlik yo BBC chiqdi. O'sha bola kelsin, men yordam beraman qildi. Men o'zim yordam beraman qildi. Ummati Muhammadiy, Muhammadiy ummati profildan bir sal tom joyda emas bola bor, Qo'qondanman deydi shu bola. Bu ham o'sha tuhmatchilarning bittasi. Shaxsiy gaplarni kelishib olinglar bu ish. Voy inson transgenderlarning masalasi meni shaxsiy ishim emas u. Ummatning tashvishi bu. Bilmasang, tushunmasang kirma meni sahifamga. Muhtoj emasmi senga o'xshagan tuhmatchi bo'xtonchilardan? Men bilan chunki bu bola nichkada yozishdi, tuhmatlarga javob so'rasan. Yana tuhmat qilaverganligi uchun bloklab qo'ydim. Ya'ni messengerga yozolmaydigan qilib qo'ydim. Yana kirib bitta sharlatanlik qilyapti. Men yuzingni bilmayman, kimligingni tanimayman. Ba'zilar taniydi seni, qo'qonlik qattadir. Kimdir birodarimiz kimdir aytdi, taniymiz dedi. Yuzingni och, kelib ko'rishib gaplashgin, tuhmat qilma menga. Sallardan qo'rqqanim deydi, bu maydonga chiqmas edim men. Ya'ni chumchuqdan qo'rqqan tariq ekmaydi. Qo'lingdan kelmagan ishga aralashma. Biz transgenderlarni millatimizning ichiga kirib kelishligini oldini olish uchun ushnaqangi sharlatan, senga o'xshagan tuhmatchilarga qarshi turibmiz. Senga o'xshagan tuhmatchilar o'shalarni kirib kelishiga zamin hozirlayapsizlar. Xullas, ozodlik BBCga o'xshagan ommaviy axborot vositalari bularni kishi bilimsiz reklama qilishyapti. Katta turganligi, bu O'zbekistonda mabodo shuni xohlovchilar bo'lsa, mana yordam berarkan sizlarga deb ularni reklama qilishyapti. Postini tepasiga qarang, reklama yozuvi bor. Pul tikildi degan u. Eng kami 5 dollar, bo'lmasa oyiga 7-8 ming dollargacha pul tikiladi. Incest masalasida bir narsani aytib ketayin. Dahriylar islom tushunchasidagi odam alayhissalomdan tarqagan avlod zurriyotlarni incestda tarqagan degan da'voni qilishadi. Noto'g'ri gap bu. Incest aka-ukalarni o'zaro bir-birlari bilan jinsiy munosabatga kirishligiga aytiladi o'z asli. Alloh subhanahu va taolo inson zotini tarqalishida odam alayhissalomning o'zlaridan momo havoni yaratdi. Min nafsin vahidatin dedi Alloh taolo. Ya'ni bitta nafsdan yaratdi. Va xalaqa minha zawjaha dedi. Odamdan uning zavjini yaratdi, ya'ni bitta jinsdan.
Bu joyda juda ko'p hikmat bor. Biz mana erkaklar ayollarga nisbatan, ayollar erkaklarga nisbatan bir-birlariga intilishining sababi jinslari bitta o'zi. Bir-birlariga xohishlari ularning asli bitta ekanligiga dalolat qiladi. Agar Odam alayhissalomni loydan, uning ayolini shishadan yaratganda edi, bir-biriga intilmasdi. Bir-birimizga intilishimizda ham sababi shu, bitta asl loyimiz bitta. Va ulardan zurriyatlarni Alloh taolo tarqatdi. Va bassa fihima min kulli zawja yoq. Va xalaqa minha zawjaha. Xullas oyat ismi kelmayapti. Shu Odam alayhissalom bilan Momo Havodan zurriyatlarni tarqatdi Alloh taolo. U zurriyatlar hadis shariflarda keladi. Hadis shariflarda bir qancha turuqlar bor bu hadislarni umumiy xulosasini o'rganganda. Zaif, o'ta zaif mavzu bo'lgan rivoyatlar ham bor. Sahih rivoyatlar ham bor. Sahih rivoyatlarda Odam alayhissalomning har doim farzand ko'rishlari juft farzand ko'rganlar. Bir farzandlari o'g'il qiz, ikkinchi farzandlari ham o'g'il qiz tug'ilgan. Chunki bitta odamdan tarqayapti. Alloh subhanahu va taolo o'sha davrning shariatiga ko'ra nikoh aloqalarini uzoqroq qarindoshlarga joriy qildi. Tug'ilgan farzand o'zining juftini ola olmaydi. Keyingi tug'ilgan farzandni oladi dedi. Bu o'sha paytning shariati va Alloh subhanahu va taolo shu shariatni joriy qildiki, o'sha paytda shu shariat joriy edi. Keyin ko'payib, uzoqlashgan sari Odam alayhissalomning avlodlari, farzandlari bir-birlari bilan oila qurib, bugungi kungacha yer yuzi to'ldi. Mana shu bitta sahih rivoyat. Shi'alarda boshqacharoq rivoyat bor. Shi'alarda bir rivoyat bor, u rivoyat asos hisoblanmasa-da bizga ular bu frazani keltirishadi. Rivoyat qilib keltirishadi imomlaridan uni shiyalar ko'proq hadis to'qishlik bilan mashhur, to'qima hadis, biz uni asli rivoyatini asli yo'q deymiz, lekin ular ham bunga yechim uchun shuni aytishgan. Odam alayhissalomning farzandlaridan Shish alayhissalom va Shish alayhissalomning farzandlari farzand ko'rishlariga Alloh taolo osmondan Jamila deb boshqa bir ayolni yaratib tushirgan. Uning farzandlari tug'ilgandan keyin boshqa farzandlar bilan nikohlangan va shunaqa qilib tarqagan deydi. Bu ham bitta fraza, lekin biz uni qabul qilmasak-da shunaqa gaplar bor. Tarix ma'nosida bu shiyalarning manbalarida keladi. Yana boshqa bir frazalar bor. Odam alayhissalomning ummat farzandlari tarqashligiga boshqa farzandlarni Alloh taolo yaratgan deydi. Bular ham zaif, kuchsiz gaplar. Eng quvvatli gap Odam alayhissalomning farzandlarida uzoq aka-ukalik, ya'ni uzoq qarindoshlikni nikohi joriy bo'lgan. Keyinchalik avlodlar ko'paygandan keyin bu narsalarga taqiq qo'yilgan, shariatlar o'zgargan. Endi buni islomni qoralashlikka ishlata olmaydi aslida. Dalil ma'nosida. Odamdan tarqaganmiz bu aniq. Undan tashqari pedofil tuhmatini ham Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga qilishadi. Oysha onamizni 6 yoshda nikohlaganlar, 9 yoshda oldilariga kirganlar hadisi bor Buxoriyda. Mana shuni pedofillikka dalil qilishadi. Men buni ko'p aytganman, yo'q. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam 6 yoshda nikohlariga olganlar Oysha onamizni, Buxoriyda hadis, Oysha onamiz o'zlari aytganlar. 9 yoshda oldilariga kirganlar. Agar na'udhu billahi min zalik, Rasulullohda pedofillik xususiyati bo'lganda edi, bunday gap yo'q. Rasululloh hosha pok insonlar 6 yoshdagi qizga 3 oy, 3 yil kutib o'tirmasdilar. Pedofil odam kutib o'tirmaydi. 3 yil kutishlarining sababi balog'atga yetishlari. Balog'at masalasini ham arab o'lkalarida, issiq o'lkalarida 8-9 yoshdan balog'atga yetishligi bor.
Bor gap bu. Hozirgi kunda 8 yoshmi, 8 yarim yosh Afrika mamlakatlarida balog'atga yetish. U paytda shariatni joriy qilayotgan zot Rasululloh sallallohu alayhi vasallam o'zlari va bu pedofillik kasali bilan bunday jirkanch sifat bilan Rasulullohni sifatlashlikka sabab bo'lmaydi. Sabab bo'lmaydi. Buni ma maqola ham qilganmiz, suhbat ham qilganmiz. Bu shar'iy nuqtai nazardan bizga bunday tuhmat qilisha olmaydi. Bu eshiklar yopuq. Lekin o'sha ozodlikka o'xshagan, BBCga o'xshagan, o'zining aqidasiga xiyonat qilgan, biz haqni gapiryapmiz degan tendensiya, haqni gapiryapmiz degan niqob bilan millatning diniga, aqidasiga hujum qilayotgan, dushmandan pul olib ishlayotgan, musulmon bo'lmagan jamiyatlarning siyosati uchun xizmat qilayotgan o'sha tashkilotlar, bu narsalarni millatimiz ichiga suqishga, ularning ko'ziga cho'p suqishlikka harakat qilishyapti. Va shu joyda yana yangi kirganlarga yoki yana bitta gap gapirib qo'yaman. Shu ma'noda o'sha menga tuhmat qilayotganlarga men Ozodlik radiosiga rekvizit jo'natganim yo'q. Ozodlik radiosi ham menga ko'zi uchib turgani yo'q, to'g'ri. Puli ko'p tashkilot umuman o'zining faoliyatida pullik reklama ishlari uchun pul olmaydi ko'rinishidan. Unga katta pul tikishyapti. U siyosiy ma'noda ig'vo, tuhmat, buxton va millatning qadriyatlariga hujum qiladigan ishlarga labbay deydigan tashkilot. Men ularga ishga olinglar deb yalinmadim. Alloh subhanahu va taolo meni bunday xorlikdan o'zimni ham kelajak avlod zurriyotlarimni ham o'zi asrasin. Har kim o'zining chelagida yuraversin. Biz hozirgi yurgan o'zimizni bahorimizga, o'zimizni bog'chamizga rozimiz. Bizga shu jurnalistik faoliyatimizga shu Facebook sahifamiz yetadi, ya'ni bizga tuhmat qilganlarga savolni beringlar, dalil keltirsin endi. Yoki chiqib kechirim so'rasin. Kechirim so'rasin. Tuhmatlariga javob berib qo'ydik. Nodir Yo'ldosh degan birodarimiz Muhammad Islom deb ism qo'ysa bo'ladimi debdilar. Bo'ladi. Sartor Mir Ahmedov degan birodarimiz. Assalomu alaykum. Ramazonda 3 marotaba roza o'tar qilib tutildi. Shu haqda qisqa ma'lumot bersangiz debdilar. O'tar rozasidan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qaytarganlar, chunki o'tar roza insonni biroz qiyinchilikka soladi. Rozadan maqsad odam o'zini o'zi qiynashmas. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'zlari o'tar roza tutganlar. O'tar tutganlarida sahobalar ergashgan. 26-chi kuni tutganlar, 27-chi kuni tutganlar, 28-da tutganlar, 29-da ham tutganlarida sahobalardan ba'zilarining mazasi qochib qolgan. Ertasi kuni chidamaydigan bo'lib qolishganda 29-da oy tugab qolgan. 29 kunlik bo'lgan o'shanda. Va aytganlarki, agar oy ko'rinmaganda sizlarga ko'rsatib qo'yardim deganlar. Menga bunday narsalarda ergashmanglar deganlar. Men Alloh meni yedirib ichiradi deganlar. Sizlarning o'qa xususiyati yo'q. Shuning uchun xususiyatu nabiy degan alohida fan, alohida bob bor. Payg'ambar alayhi salatu vasallamga xos bo'lgan amallar bor, unga biz ergashmaymiz. Mujtahidlar ichida muttafaq bo'lgan
bunaqa amallar bor. Masalan, 9 ta nikohda bo'lganlar, nikohlarida 9 ta ayol bo'lgan bir vaqtning o'zida. Bu xususiyatun nabiy, Rasulullohga xos bu. Biz masalan 9 ta ayol nikohda ushla olmaymiz. Ko'pi bilan 4 taga ruxsat bizda. O'tar ro'zani ham bunaqa qilib tutishlik Rasulullohning xususiyatlariga kiradi. Yana ixtilof bo'lgan xususiyatlar bor. Ba'zi masalalarda ba'zi mujtahidlar Rasulullohning bu xususiyatlari Rasulullohga xos desa, ba'zilar yo'q, boshqa ham qilsa bo'laveradi deyishadi. Bundan bittasi g'aybiy janoza namozi. Bizda Hanafilarda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Najoshining janozasini o'qiganlar, bizda janoza hozir bo'lmasa, oldimizda bo'lmasa o'qish o'qimaymiz. Bizda Hanafilardagi mazhabdagi ijtihod shu. Najoshiyga o'qiganlari nima desa, u Rasulullohga xos bo'lgan, payg'ambar alayhi salatu vasallamning oldilarida tobut hozir qilingan. Ya'ni Najoshiyning janozasi hozir qilingan, Rasululloh shunga qarab namoz o'qiganlar shuni deydi bizda Hanafilar o'sha ijtihodga ko'ra. Shofiiylarda g'oyib namoz bor, boshqa mazhabda bor. Bu ixtilofli ijtihod. Endi masalan musulmon peshvolar ba'zi o'rinda, ba'zi holatlarda bunday narsalarga fatvo bersa, ummat ergashaveradi boshqa mazhabning ijtihodi sifatida. Xuddi shuning singari o'tar roza tutishlik Rasulullohning xususiyatlariga kiradi. U xususiyatga ergashish usvatu hasana hisoblanmaydi. Ya'ni unga kuchimiz yetmaydi bizni. Hasan Xo'ja Nasriddinov degan birodarimiz aytibdilar, istixora namozidan olgan ishorasiga amal qilish qanday amal? Ya'ni amal qilmasa gunohkor bo'ladim debdilar. Istixora namozi o'zi istixora, yaxshilik talab qilish qiladigan namoz. Uning ishorasi o'sha qalbning moyil bo'lishi, ba'zi narsalardan yaxshilik niyat olishligi, shunga qarab amal qiladi. Amal qilmasa, baribir istixora agar duo ijobat bo'lgan bo'lsa, o'sha ishning natijasi baribir siz uchun yaxshilik bo'ladi. Qalbingiz moyil bo'ldi, ammo qila olmadingiz, bo'lmadi amal, amalga oshmadi, u ham sizga yaxshilik. Qalbingiz xotirjam bo'ladi. Nimaga istixora o'qigansiz? Alloh subhanahu va taoloning o'zidan so'ragansiz. Ey Parvardigoro, bu ish yaxshilik bo'lsa menga nasib qil, yomonlik bo'lsa mendan uzoq qil degansiz. Yomonlik ekanki uzoq qildi sizdan. Ko'nglingiz xotirjam bo'lsin, deydi ulamolarimiz. G'ulom Jo'rabayev degan birodarimiz, assalomu alaykum abror aka, qarzi bor odam zakot bermasa ham bo'ladimi debdilar. Zakot haqida alohida suhbatlar qilganmiz, shularni eshiting. Qarzini chiqarib tashaganda qolgan mablag'i nisobga yetgan bo'lsa, zakot beradi. Qo'lida naqd pul yo'q-ku desa, qarz olib bo'lsa ham zakot beradi. Ya'ni qarz olib bo'lsa ham zakot beradi. Nisobga yetgan pulini qarzidan chiqarib tashlaydi, ya'ni qarzini ayirib tashlaydi, qolgan pulni hisoblaydi, qancha pul qolyapti. Agar qarzi umuman hamma mablag'ini yeb qo'yadigan darajada bo'lsa, unda zakot bermaydi, zakot oladi u.
Halga oyatni Rizo Muhammad birodarimiz yozib olibdilar. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Ya ayyuhan nas uttaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsi wahidatin wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathira wa nisaa. Wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham. Bu oyat Nisa surasida edi, vallohu alam. Shu Alloh taolo butun insoniyatni bitta nafsdan yaratdi, odamdan yaratdi. Odamdan uning zavjini yaratdi va ikkalasidan ko'p inson, ayollar va erkaklarni tarqatdi. Bu oyat kalima o'sha yuqorida aytganimizni quvvatlaydi. Ziyovuddin Muzaffarov deb aytayaptilar. Uxlab qolsa nima qiladi unda? Roza tutmaydim debdilar. Tutadi. Uxlab qolsa o'sha o'tar roza degani saharlik qilmasdan, hech narsa yemasdan o'tib ketadi. Tutadi albatta. Qiynaladi endi. O'shanga uxlashdan oldin biroz bir narsa yeb olib, niyatni qilib uxlash kerak. Qasddan o'tar qilishlik kuchi yetmagan holatda bunday o'tar qilishlikdan qaytarilganmiz. Abu Bakr degan birodarimiz, savolim qolib ketdi. Safarda namozni jamlab o'qish haqida so'ragandim debdilar. Safarda namozni jamlab o'qish bizni mazhabda to'g'ri emas. Faqat haj masalalarida, hajda Muzdalifada namozlarni jamlashlikka ruxsat bor, boshqa paytlarda jamlanmaydi. Savolim qolib ketdi deblar Najma, Najma. Savolingizni ko'rmadim shekilli. Hozir yuqoriga chiqaylik-chi. Ummati Muhammadiy, Muhammadiy ummati aytayapti, shaxsiy muomalalaringni alohida joyda gaplashinglar iltimos. Shart emas ummatni ikkiga bo'lish debdi. Ikkiga bo'lish masalasi to'g'ri tushunib olaylik shu joyda. Ummat ikkiga bo'linsa, qoq ikkiga bo'linish kerak. Yoki 30%, 30%, 40% qilib bo'linsa, unda bo'lingan bo'ladi. 98% odam bir tomonda turib, 2% sharlatan bir tomonda tursa, ummat bo'lingan bo'lmaydi. 100% odam ichida 2% sharlatan bo'ladi. Ular ummatni ichida bo'lingan odamlar emas, shu ummatni ichidagi chirigan odamlar. Har qanday toza materialni ichida ham qandaydir chirigan joyi bo'ladi. Ya'ni chiqitga chiqadigan joyi bo'ladi. O'sha chiqitga chiqadigan 2%ni biz 2ga bo'lingan demasligimiz kerak. Bu dushmanlarning taktikasi. Dushmanlar aytadiki, sizlar bo'linib yotibsizlar deydi. Qanaqa bo'lindik desak, Shia bilan Sunniysizlar-ku deydi. Shia sunniy bo'lingansizlar-ku deydi. Bu gapni asosan missionerlar aytadi. Kecha bu joyda Fransiyadan kelgan mehmonlar bor ekan. Shular shunga o'xshagan mavzularda oldingi suhbatlashdik, siyosatdan gaplashdik, sportdan gaplashdik, dindan gaplashdik, Fransiyadagi Charlie Hebdo'dan ham gaplashdik, hammasidan gaplashdik. O'sha gaplar kelgan paytida shu mendan so'radi bittasi. Sunni shia bo'linish haqida nima deysiz dedi. O'zi xristian. Buni bo'linish deyilmaydi dedim men. Bu bo'linish emas. Chunki shialar 5% tashkil qilmaydi. 95% sunni, musulmonlarning 95% sunni. 5% shia bor. Ular bo'lindi deyilmaydi. Har qanday jamiyatda 5% shunaqangi chiqitga chiqqan jamoalar bo'ladi. Sizlarni bo'lingan desa bo'ladi. Katoliklar 40% tashkil qiladi. Taxminan 38-40%. Pravoslavlar bir 30-30% tashkil qiladi atrofida. Protestantlar ham shunchani tashkil qiladi. Sizlarni bo'lingan desa bo'ladi. Haqiqatda jamoat bo'lib bo'linib olgansizlar, bir-biringlarni kofir deysizlar.
u protestantni o'zini ichida ham 30 xil 40 xil cherkov bor. Katolikni har bir cherkovi o'zini haq deydi. Nariga cherkovni kofir deydi. O'zini dilida. Ana shuni bo'lingan deyiladi. Butun boshli ummat bu joyda haqni gapirib, haqqa ergashib turibdi-da. Qattagi bir sharlatan to'tta jigari kasal bir bo'lib olsa, ular butun boshli ummatni bo'linayotganiga dalolat qiladimi? Yo'q. Shunga o'xshagan nomunosib ummat ichida odamlar bo'ladi. Ular ummatni tashkil qilmaydi ular. Ular ahli bid'at, ummatdan chiqqan odamlar. Ummatning jamoasiga qarshi chiqayotgan odamlar. Ular bo'lindi deyilmaydi. Shaxsiy gap emas keyin ular bilan bizni gapimiz. Ular shaxsiy adovatlar uchun qiladi bu ishni. Biz maslagimizni himoyasi uchun qilamiz. Sizga javob bermasligim kerak edi, lekin boshqalarga fikriy ma'noda kengroq tushuncha bo'lishlik uchun aytib ketyapman. Boshqa joyda sizga ro'bara keladi. Unaqa shi'a sun'iy bo'linish haqida deyishadi, musulmonlarning bo'linishidan xursand bo'ladi-da boshqa din. Bizni dinimizga ta'na tosh otadiganlar. Shunda ayting. Qo'rqmasdan ayting. Shi'alar 5% atrofida. Ummat 95% birdan ahli sunna val jamoa hisoblanadi. Yarim foiz, 0.01%ga bormaydan besunnatlar. Yo'q ular, yo'q. Shuning uchun u bo'lindi, bo'lindi, ummatni bo'lyapti deb o'zlarini ummatning jamoasi sifatida o'rtaga taqdim qilayotganlarga bir qarab qo'ying, yolg'onchi ular. Qanaqa jamoat bo'ladilar? Savollar yuqorida. Pastga tashlaysizlar bo'lmasa, tepada chiqmayapti. Doston Olimov savolni tashlang, men ko'rmayapman shekilli. Jamshid Sattorov degan birodarimiz, savolimni 3-chi marta beryapman ustoz. Assalomu alaykum. Ko'kcha masjidda yo'ldan adashgan 200 kishi islomga qaytdi. Bu xursandchilik, ammo savol bor. Ular dindan qaytishganida shirk gunohi sodir bo'lgandi. Islomga qaytishganda gunohlari kechirilishi umid qilinadimi? Rahmat debdilar. Albatta, islom o'zidan oldingi gunohlarni kechirilishligiga sabab bo'ladi. Bu Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning oldilariga Amr ibn As radhiyallohu anhu iymon keltirish uchun kelganlar. Juda siyosatchi, diplomat inson bo'lganlar. Kelib Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga qo'llarini uzatganlar. Bay'at ma'nosida Rasulullohdan iymonlarini tasdiqlash uchun qo'l berganlarda Rasululloh qo'llarini uzatsalar tortib olganlar. Ha Amr, nimaga tortib olyapsan deganlarida bir shartim bor. Nima shart? Deganlarida shu kunga qadar dunyoda eng birinchi dushmanim sifatida sizni ko'rardim. Qancha azor berdim, qancha xiyla makrlarni ishlatdim sizga qarshi. Agar o'sha kunlarda vafot topib ketsam, jahannamga ketishligim aniq edi. Lekin hozir iymon keltirib sizga qo'l beryapman. Oldingi qilgan gunohlarim nima bo'ladi? Deydi. Diplomat odam, undan tashqari amallarini ham diplomatik usulda hal qilmoqchi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, "Amir, seni men aqlli odam deb bilardim.
Nahot haliyam tushunmading deydilar. Ahir islom, al-islam yahdimu ma kana qablahu. Islom o'zidan oldingi gunohlarni kechiradi dedilar. Xotirjam bo'l dedilar. Bu hadisni Amr ibn As vafot topayotgan paytlarida aytib berganlar. Yig'laganlar, vafot topayotganlarida yig'laganlar. O'g'illari kelib, "Ey ota, nimaga yig'layapsiz? Axir siz Rasulullohning sahobasi bo'ldingiz. Rasulullohdan mujda olgan zotsiz. Sizni qo'lingizda Misr fathi bo'ldi. Juda katta islomga xizmatingiz singdi. Nimaga yig'layapsiz?" deganlarida shu gaplarni gapirib berganlar. "Men deganlar Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga juda katta azor bergan jamoada bo'lganman. Islomga kelgan kunim Rasululloh shu gapni gapirdilar. Rasulullohning qo'llarini ushlab islomga keldim dedilar. O'sha kuni, o'sha kuni vafot topganimda edi jannatga kirishim aniq edi dedilar. Nimaga? Oldingi gunohlarimni hammasi kechirildi dedilar. Keyin undan keyin yashadim. Bir qancha muddat yashadim. Bu Muaviya bilan Hazrati Ali o'rtasidagi siyosiy kelishmovchiliklarda rol o'ynaganlar, ya'ni qanaqa ma'noda figura bo'lganlar. Muaviyaning so'zchisi, diplomatik elchisi vazifasini bajarganlar. Juda ko'p ishlarga qo'l urdim deganlar. Endi bundan keyingi ishlarim haqida hech qanday mujda yo'q deganlar. Endi men nima bo'laman, shuning uchun yig'layapman deb to'shaklarda shu gapni gapirganlar. Mana shu hadis islom samimiy shaklda inson o'zi qalbidan ichidan islomni qabul qilsa uning gunohlari kechirilishligiga sabab bo'ladi. Oldin musulmon bo'lib, keyin yana mushrik bo'lib, yana musulmon bo'ldi. Bunga nima degan odamda fikr o'yg'onishi mumkin. Islom samimiy bo'lsa, keyin mushrik bo'lmaydi odam. Islom samimiy bo'lsa, inson keyin boshqa joyga chiqib ketmaydi. Demak, avvalgi holati samimiy emasmi? Avvalgi holatda islomdan to'la to'kis ma'lumoti yo'qki, u boshqa dinga o'tib ketgan. Endi u tavba qilib, haqiqiy ma'noda islomni qabul qilsa, uning avvalgi gunohlari kechiriladi. Bunga payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan ochiq-oydin hadislar bor. Ziyovuddin Muzaffarov degan birodarimiz, domla, hali bir do'stimiz shunday dedi, siz haqingizda Abror akaning 3-chi ayollari Anvar Qorakaga shikoyat qilib kelgan va shundan keyin sizni Minor masjiddan chetlashtirishgan ekan. Shu gap to'g'rimi debdilar? Noto'g'ri. Bu mavzu bo'yicha meni Minor masjididan hech kim chetlashtirmagan. Minor masjididan o'zim ketganman. Hozir Islom sivilizatsiyasi markazida ishlayapmiz. Ya'ni Vazirlar Mahkamasiga qarashli biroz faoliyat kengaygan. Minor masjididan meni hech kim chetlashtirmagan. O'zim ariza yozib, iltimos qilib ketganman. Anvar Qoraka qoling degan. Yo'q, ketaman deganman, chiqib ketganman. U menga shunaqa ko'ringan, u buzuq bittasi, uning tarixi ma'lum. Men u haqida endi gapirmaslikni o'zimga vazifa qilganman. Uni kimligi hayot ko'rsatadi. U o'zi kelajagini ham, farzandining kelajagini ham loylab, rasvosini chiqarib bo'lgan oila. Ularga tilimizni ham, xayolimizni ham ajratmaymiz. Buzuq oila, buzuq oila buzug'icha ketaversin. Bizga aloqasi yo'q. Men o'zim u joydan chiqqanman. U joyga meni o'zi Anvar Qorakani o'zlar Alloh rahmat qilsin. Meni olib yurdilar, Hazrat muftiyni oldilarigacha olib borib, shuni shu Abror domlani ishga olaylik qilib, meni ishim ko'p edi o'zi. Men o'zim borib ariza yozmaganman. Ba'zilar shunaqa deb gap ham tarqatyapti. O'sha jamoat bor. Rosa harakat qilgan minorga ishga kirishga deb. Men minorga ishga kirishga rosa harakat qilmaganman. Umuman harakat qilmaganman. Chaqirib meni Qoraka ishga kirasiz, yuring deb olib kelib, men o'zi boshqa joyga, o'zi aloqaga, noib imomlikka, imomlikka o'sha tomon tavsiya qilganlar o'zi Qoraka. Muftiy hazrat yo'q, bu biz bu kishini o'zimiz mo'ljallab yuribmiz deb, sizga noib bo'ladi deb Anvar Qorakani o'zlariga noib qilib qo'yganlar. O'sha yerda rasman ishlab yurdim. Keyin ba'zi o'sha qanga tuhmat, bo'xton
ishlarni orqasidan qorakaga aytdim, yo sizga butga zarar tegmasin, men o'zi shundoq ham qanaqam yo'q edi dedim, o'zim ariza yozib ketganman. Meni o'tdan kimdir haydab yubormagan. Buni ham aytib qo'yay, bu ham tuhmat, mana ular tarqatayotgan tuhmat. Xuddi men ozodlikka rekvizitlarimni jo'natganim haqidagi tuhmat bilan bir xil bu. Xo'p, shunga ham javob berasizmi deydi ba'zilar. Ha, javob berib qo'yaveramiz. Tuhmatchilarning tuhmatchi ekanligini bilib qo'yishimiz uchun ba'zida shunaqa gaplarni aytishimiz kerak. Xo'p, savol qolib ketganlar boshqatdan tashlasa, inshaalloh ko'zimiz ko'rsa javob beramiz. Hatto topolmayapmiz. Ko'rinmayapti shekilli. Muhiddin Ergashev degan birodarimiz, savolim ikkiga bo'lib tashadim, ko'rinmayapti debdilar. Savolingiz haqiqatda ko'rinmayapti menga. Xo'p. Hasan Xo'ja Nasriddinov degan birodarimiz. Ichadigan otaning har qanday duosi farzandlari haqqiga ham qilgan duosi ijobat bo'lmaydimi? Agar shunday bo'lsa, duo qilinadigan dasturxon ustida kim duo qilish kerak? Otami yoki o'g'il debdilar. Xo'p, bu duo ikki xil duo bor. Birinchisi fazilat ma'nosida yaxshilik so'rash ma'nosi, ikkinchisi duoi bad bor. Mazlum bo'lsa qarg'ish duolari kim bo'lishdan qat'i nazar tegadi. Mushrik bo'lsa ham mazlumning duosidan qo'rqish kerak. Chunki mazlumning duosi alkash bo'ladimi, mushrik bo'ladimi, butparast bo'ladimi, undan tegishdan qo'rqiladi. Chunki mazlum u. Endi dasturxon ustida duo qilish, alhamdulillahillazi at'amana va saqona va ja'alana muslimin dalilda kelgan shu duo qilinadi. Qo'l ko'tarib duo qilishlik to'g'risida ixtilof qilgan ulamolarimiz qo'l ko'tarishlik bor o'rinlarga ijozat berishgan. Namozdan keyingi duolar, boshqa duolar dasturxon ustida qo'l ko'tarib duo qilishlik to'g'risida umuman dalil yo'q deydi ulamolarimiz. Endi bizda urf odat bo'yicha qilingan bu holat bor. Ota endi duo qilaveradi. Ota turganda o'g'il dasturxon ustida duo qilishligi noqulay. Albatta ota duo qilgani ma'qul. Najma Najma degan singlimiz savol beryaptilar. Janoza namozini ayollar qanday o'qiydi? Masjidda ba'zida farz namozlaridan keyin janoza namoz deb e'lon qilishadi. Nima qilishni bilmay qolyapman. Rahmat debdilar. Avvalo Alloh taolo muborak qilsin. Yaxshi fazilatlik vaziyatda ekansiz. Ayollar masjidga borib namoz o'qib jamoat bilan va orqada janoza namoziga saf turilsa, ayollar o'sha saf o'zlarining saflarida turishaveradi. Janozaga quloq qoqilganda sano duosini o'qiysiz. Birinchi quloq qoqilganda Allohu akbar deb sano duosini o'qiysiz. Ortidan Allohumma solli ala Muhammad salovatini o'qiysiz. Allohumma barik ala bilan birga. Yana takbir aytilgandan keyin Allohumma g'firli hayyina va mayitina va sog'idina va kabirina va zakarina va unsana va shahidina va g'oyibina. اللهم من احياته منا فاحييه على الاسلام ومن توفيته منا فتوفه على الايمان ديسيز ayol kishi bo'lsa marhuma Allohumma in kanat muhsinatan
فتقبل إحسانها وإن كانت مسيئة فتجاوز عنها دواسو قلاده أجر إركك كشي بولسا اللهم إن كان مخسنا فتقبل إحسانه وإن كان مسيئا فتجاوز عنه دواسن أقيسز كين تكبر أيتاد سلام تكبر أيتاد سلام بيلس شو أوزو أقول أوراده منشي دعا لارا بلان رسول اتخانمش جمانیه زفت گم برادرم است. استاد سوالم کپال راق اتاقه چپ کلده یه مسلکنه کنده ایتسه بولده یا که حقمز یخ مدید دلر کنگلرگه تگیب کلدگن وضعیت بولسه این دمین کنگلگه تگیمیدگن وضعیت بولسه باشقا یول بلن یت قدشک ارونین البته دعوت یخشه پیغمبرم صلی اللہ علیه وسلم اون کلده یگلر اون کلده یشلکه بیرگلر bir kishiga chap qo'lda yetgan paytda o'ng qo'lda yegin deganlarida o'ng qo'lim bormaydi og'zimga deganda bormasin deganlar o'sha bilan qo'li qotib qolgan odamni shunga o'xshagan hadislarni chiroyli uslubda yetkazish kerak tushuntirish kerak albatta bu yaxshilikka xizmat bo'ladi lekin ko'ngilga tegib qoladigan sizning gapingizni olmaydigan vaziyat bo'lsa oladigan odamlar orqali yetkazishga urinish kerak Sarvarbek Karimjonov degan birodarimiz. Olaka hozir Rossiyada bo'layotgan futbol o'yinlariga kontoralarga pul qo'yib yutsa bo'ladimi? Yo bundan uzoq bo'laylikim debdilar. Uzoq bo'ling bundan, harom, mutlaq harom ish. Qimor hisoblanadi. Futbol masalasida yana ba'zi narsalarni aytib ketishimiz kerak. Tuppa tuzuk odamlar haliyam o'sha fanatizm kasalligiga chalinib terrorizmga o'xshaganda fanatizm bitta go'r ikkalasi ham terrorizm bilan fanatizm bitta go'r ya'ni kimga fanatlik qilyotganiga qarab qo'yish kerak musulmon odam kimga orzu qilyapti kimni havas qilyapti kimni tarafini olib kim bilan urushyapti bu narsaga qarab qo'yish kerak Ronaldo gol urdi, Barsachilar battar bo'llaring qilib yozishayotganlar saviyasi yo'q odamlar shular. Saviyasiz odamlar islom dunyo qarashdan boshqa tomondan kallasi yaxshi ishlar, bizdan yaxshi ishlar ularning kallasi. Lekin musulmon tabiatidagi odamlarning ishi emas futbolda boshqa din vakillarining tarafini olib musulmonlar o'zaro urushishi. Uyat. Xijolat qiladigan narsalar. Xijolat qiladigan narsalar. Havas qilishlikka yetarli bizda qahramonlar bor, yetib turibdi. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Biz uchun Rasulullohda eng katta namuna o'rnak bor. Fanat Rasulullohga fanat bo'lishimiz kerak. Radiyallohu anhum va radu an. Alloh ulardan, ular Allohdan rozi bo'lgan sahobalar bor. ergashsak bo'ladigan havas qilsak arziydigan zotlar tabiiy ulamolar bor mazhab boshi ulamolarimiz bor mujohid ulamolarimiz bor havas qilsak arziydigan ergashsak najot topadigan yonini olib jonimizni fido qilsa arziydigan bitta imom o'lib vafot topsa masxara qilib turib ertaga janoza ekan minorda deb smaylik qo'yayotgan odamlar behayo odamlar shular. Ulamolarni ustidan haqorat qilib kulishlikka maydon yasab berayotgan behayolar shular. Ronaldoni tarafini oladi. Ronaldo kim u Ronaldo? Kim tog'asimi, dadasimi uni? Kim u? Nimaga himoya qiladi uni? Nimaga bitta imomni himoya qilmaydi? Imom vafot topsa xursand. Minorda janoza deyapti.
qo'y bersangiz sahnaga chiqib o'ynaydi. Xursand shundan. O'zidan boshqalarni ahmoq deb o'ylaydi shular. Bilmaydi deb o'ylaydi. Lekin Ronaldoga jon beryapti, jonini beryapti. Imomni haqorat qilyapti, Ronaldoga jon beryapti. O'lganing tuzuk deydigan odam yo'q. Mana men aytayapman, o'lganing tuzuk shu ishni qilib yurgan, o'zini musulmon deb yurgan yigitlar, noto'g'ri bu ish. Endi pul qo'yib falonchi yutsa buncha, pistonchi yutsa buncha deganlar o'lganing tuzuk emas, o'lib bo'lgan odamlar ular. Qimor bu, harom. Innamal xomru val maysiru val ansobu val azlam. To'rtta narsani Alloh taolo yonma-yon zikr qildi. Xamr, mast qiluvchi moddalar, maysir, qimor, ansob, butparastlik, azlam, folbullik. Qimor bilan butparastlik yonma-yon zikr qilindi. Kim qimor o'ynasa, butga sig'ingan bilan bir xil. Yonma-yon bir xil ikkalasining gunohi bitta. Bu narsalardan ehtiyot bo'lish kerak. Xo'p, alhamdulillah. Shavkat Rixsiyev degan birodarimiz, masjidga kirsangiz, misol uchun asr namoziga va kech qolsangiz, jamoat namozini o'qib bo'lib, janoza namoziga hozirlanayotgan bo'lsa, shunda kech qolgan odam birinchi asr namozini o'qiydimi yoki jamoat bilan janoza o'qib, keyin asrni o'qib olaveradimi debdilar. Janozani o'qib, keyin asrni o'qisa bo'laveradi, chunki janozani o'qimasangiz, asrga kirsangiz, janoza ketib qoladi. Janozaning ajridan ham nasibador bo'lish kerak. Avval janozani o'qib olasiz, keyin asrni alohida o'qisangiz bo'laveradi. Laziz Said degan birodarimiz, hayit namozida imom adashib 3 marta takbirni sanodan emas, sanodan so'ng emas, balki birinchi rakatning Zam surasidan so'ng qilsa, shu namozning hukmi qanday debdilar? Hayit namozlari vojib namozlar, jamoat namozi hisoblanadi, uning qazosi yo'q. Shunga u namozlardagi ba'zi xatolar, kamchiliklar afu qilinadi. Qaytadan o'qiymiz deyilmaydi, unga rozi bo'linaveradi, chunki 1 yilda 1 marta, 2 marta o'qiladigan namoz. Adashish xato bo'ladi, imomlarda ham boshqalarda ham adashish bo'lishi mumkin. Bularni ko'z yumiladi. Ali Abdullayev degan birodarimiz qayerda suhbat debdilar? Marg'ilondamiz, Adras House degan mehmonxonada. Hamma uxladi, men uxlamadim lekin. Sizlarni ham uxlatmayapmiz. 2 dan o'tibdi. Rozi bo'lasizlar vaqtingizlarga albatta. Hadiche degan profildan yozyaptilar. Savolim noo'rinmi yoki ayollarga javob bermaysizmi debdilar. Beraman javob, faqat savolingiz menimcha yo'q, o'tib ketib qoldi yo ko'rmay qoldim. Boshqatdan tashlang, inshaalloh bilsak javob beramiz. Abu Hanifa degan profildan birodarimiz, assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh ustoz. Alloh ilmingizni ziyoda qilsin. Bir savol bo'lib qoldi. Shunga siz javob bersangiz, hayit namoziga roza tutib chiqish kerakmi? Saharlik qilib og'iz yopib hayit namozidan keyin og'iz ochish bu sunnatmi? Javob uchun oldindan rahmat debdilar. Hayit o'tib ketib qoldi. Yanagi yilga endi bu savolga amal qilish imkoniyati bor. Lekin ilmiy ma'noda javob berib qo'yamiz. To'g'ri savol beryapsiz aslida. Hayit namoziga roza tutib chiqish kerak ekan degan tushuncha bor. Ya'ni uzr, bu qurbon hayitiga tegishli bu degan tushuncha bor ba'zi odamlarda, noto'g'ri tushuncha bu. Roza tutib niyat qilib roza tutilmaydi, hech narsa yemasdan chiqiladi. Ya'ni niyat bilan og'zi bekitilmaydi, narsa yeyilmaydi qurbon hayitida. Ramazon hayitida ertalab turganingizda toq
xurmodan yoki magizdan toq yeb chiqiladi. Chunki ro'zaga ro'zadan chiqdingiz, hayitda endi ro'za masligingizni bildirib chiqasiz. Qurbon hayitida ro'za tutmasdan niyat qilib ro'za tutmaysiz. Ertalab turib hech narsa yemasdan g'usul qilib, xushbo'ylanib, chiroyli kiyimlarni kiyib hayit namoziga chiqasiz. Qaytishda keyin hayitdan keyin qurbonlik so'yadigan bo'lsangiz, qurbonlikni so'yib, birinchi yeydigan narsangiz o'sha qurbonlikning go'shtidan bo'lsa afzal hisoblanadi. Duo so'rab turar Ziyoviddin Muzaffar birodarimiz. 4 ta qizlari bor ekan. Olima, qori bo'lishini xohlayman debdilar. Alloh taolo orzularingizga yetkazsin, duo qilamiz. Hadiycha, Hadiycha degan profildan qaysi vaqtlarda kiryapsiz? Shunga qarab kiraman yoki vaqti belgilanmaganmi? Alloh rozi bo'lsin, oldindan rahmat debdilar. Vaqtni belgila olmayapmiz, safarda bo'lganligimiz uchun imkoniyat darajasida suhbat qilyapmiz. Va suhbatlarimiz profilimizda qoladi. Bekitib qo'ymaymiz aksarini, deyarli hammasini, bitta yarimtalarini bekitdik. Qolganlar turadi va bu suhbatlarni osonroq variantini Telegram kanalimiz bor. Abror Muxtor Ali deb Telegramda poisk bersangiz, qidiruvda chiqadi. O'shanda siz qo'shilib olsangiz, MP3 varianti, osonroq variantda suhbatlar boradi. Inshaalloh o'shandan ham eshitsangiz bo'ladi. Sarvarbek Karimjonov degan birodarimiz. Masjid ichida shu ovqatlar, mevalar tarqatsa bo'ladimi? Masjidda hovlisida, bizda Qozog'istonda shunaqa osh, mevalar tarqatish debdilar. Masjidning xonaqosida ovqat yeyish, o'sha joyda dasturxon yozish karohati bor. Chunki masjid ovqatlanadigan joy emas. Hovlisida roza odamlarning og'zini ochishlik uchun iftorlikka xurmo qo'yib qo'yish, suv, shunga o'xshagan narsalarni tarqatish joiz bo'laveradi. Ro'za paytlarida. Shavkat Rixsiyev degan birodarimiz, nafsi buzuqlik qilib, chesnok yeb qo'ygan bo'lsa, masjidga kirsa gunohkor bo'ladimi yoki azbaroy jamoat bilan o'qigisi kelsa masjidga kirsa bo'ladimi debdilar. Uni hidini ketkazadigan shokoladlar bor. Yaxshi shokoladlar, shunaqa shokoladlarni yeb kirasiz endi. Albatta jamoatga borish kerak. Lekin hidi ketmaydigan bo'lsa, masjidga kirmay turishlik to'g'risida hadis bor. Boshqalarga azor bermaslik uchun. Abdurahmon degan bizni yaxshi ko'radigan bir profil bor. Biz ko'rgan u kishini faoliyatlariga qaraganimizda biroz xavorijlikdan zadalangan, uning ta'siridan ketolmay yurgan birodarimiz. Alloh taolo tavba nasib qilsin sizga. Taliban haqida ma'lumot bering debdilar. Taliban haqida alohida suhbat qilsa bo'ladigan mavzu. Taliban asosan shu Pokiston Hindistonning talabalaridan tashkil topgan askariy quvvat hisoblanadi. Dastlab bu Taliban harakati Rossiyaning Afg'onistonga bo'lgan istilosiga qarshi jihod qilgan jamoat, juda millat, din himoyasi uchun, yurt himoyasi uchun fido bo'lgan odamlar bo'lgan. Lekin oqibat ularning asosan shu Afg'onistonda SSRni parchalashi uchun, SSRga qarshi turish uchun Amerika moliyalashtirganligi sababli
keyinchalik bu o'rtadagi janjallarni yana ham o't olib ketishligi, Rusiya Afg'onistonda yengilib chiqib ketgandan keyin bu Taliban harakati ichida juda katta inqirozlar, bir-birlariga qarshi vaziyatlar yuzaga kelganligi, bundan yana o'sha Amerika, yana Rossiyaning o'zi katta-katta davlatlar siyosiy o'yinlarda foydalangani va ulardan dunyoning qayerida shunaqangi tashkilot tuzilsa, shulardan yulib olib tashkilot qurganligi tarixiy faktlar. Oxir-oqibat ma'lum bo'ldi, juda ko'p holatlarda siyosiy o'yinlarga qurbon bo'lib qolishgan. IShID ham Talibonning bir ajrab chiqqan jamoasi. Ular alohida ajrab chiqib, Talibonni ham kofir deyishdi, boshqa qilishdi. Amerikaning o'yiniga o'ynaldi, ya'ni Suriyada, Chechenistonda, Libiyada, Iroqda, juda ko'p joylarda bular siyosiy o'yinlarga sahna bo'lib qolishdi. Hozirgi kunda Taliban alohida jamoat sifatida shakllangan. Ularni ba'zan rasmiy tan olishga harakat qilishadi, ba'zan ularni terroristik tashkilot deb e'lon qilishadi. Xullas, siyosiy o'yinlar. Abdurahmon birodarimiz, Talibonlar haqidagi ma'lumotlardan ko'ra siz o'zbek ulamolarining xizmatlari to'g'risida va bo'layotgan ilmiy ishlar to'g'risidagi ma'lumotlarga qiziqing, shularni o'qing, o'zingizga, diningizga manfaati ko'proq. Hasanxo'ja Nasriddinov birodarimiz, ishxonada sog'liqni sug'urtalash hukmi qanday debdilar? Sug'urta shariatda yo'q. Shar'iy nuqtai nazardan sug'urtalash yo'q. Muhiddin Ergashov degan birodarimiz, assalomu alaykum ustoz, savolim bor edi. Men masjidga borsam, imom peshin namozini o'qiyotgan bo'lsa, men oxiridagi qadayi oxiriga ulgursam, keyin 4 rakatni qay tarzda o'qiyman? Shuni o'rgating ustoz, Alloh rozi bo'lsin sizdan, debdilar. O'sha oxirgi qadada o'tirgan bo'lsangiz, o'rningizdan turib, avvalgi 2 rakatiga zamsura qilasiz. Qadayi avvalni o'tirasiz, o'rtadagi qadani, keyin turib yana 2 rakat o'qiysiz, keyingi 2 rakatda zamsura qilmaysiz. Shunday tugatasiz. Xotamjon Ahmedov degan birodarimiz, peshin namozini sunnatini o'qiyotganimda boshqa odam kelib ixtido qilsa, men nima qilishim kerak? Sunnat namozini o'qib bo'lganimdan keyin u inson farz o'qiyotgan bo'ladi, keyin men unga ixtido qilsa qilishim kerakmi, debdilar. Yo'q. Sunnat namozini o'qiyotgan bo'lsangiz, sizga ixtido qilgan odamga imomlik qilmaysiz, ya'ni namozingizni o'qiyverasiz, jahri qilmaysiz ovozingizni. Allohu akbarni jahri qilmaysiz. Maxfiy o'qiyverganingizdan keyin u biladi, u siz sunnat o'qiyotganingizni iqtido qilmaydi. Mabodo iqtido qilib davom etaveradigan bo'lsa ham, namozdan keyin unga men sunnat o'qiyotgan edim, farz emas deb qo'yasiz bizning mazhabga ko'ra, va siz unga farzga iqtido qilmaysiz. U farz, uning namozi farz emas. Ya'ni sunnat namoziga iqtido qilib farz ado qilinmaydi. Abdujafar Fayz birodarimiz, javob juda muhim, hozir safarda edim, debdilar. Savolni ko'rmabman shekilli. Tashab qo'ying savolni pastiga. Abdujafar Fayz yuqorida birodarimizning savoli qolib ketdimi? Qayerda qolib ketdi?
Xo'p, oxirgi savolga javob beramiz. Oxirgi savol. Oxirgi savol deganda savol chiqmaydi. Abdumalik Nabiyev degan birodarimiz iqtido to'g'risida gapirganingizga savol tug'ildi. Misol, men farz namozini o'qiyotganimda kimdir menga kelib iqtido qilishi to'g'rimi? Men namozda niyatni o'zimga qilganman-ku, jamoat uchun niyat qilmagan bo'laman-ku debdilar. O'sha kimdir kelib iqtido qilsa, o'shani niyat qilsangiz ovozni chiqarasiz. O'sha ovozni chiqargan paytingizda niyat qilgan bo'lasiz. Iqtidoingiz, ya'ni imomlikka aylanasiz. Imom bo'lsangiz namozingiz namoz bo'laveradi. Duo so'ragan birodarlarimiz bor ekan. Shu bilan suhbatni yakunlaymiz. Alloh subhanahu va taolo farzandlari haqqiga, qizlari haqqiga duo so'ragan birodarlarimiz borlar. O'zlari o'ylagandan ko'ra afzal zurriyatlar bo'lib tarbiya topishlarini, millatimizga yaxshi kadrlar yetishtirib beradigan onalar bo'lishlarini Xudo taolo o'zi nasib qilsin. O'tgan ulamolarimizni, xususan yaqinda mana Anvar qori akamiz o'tdilar, Alloh taolo rahmat qilsin. Undan oldin ustozlarimizdan Sheyx Muhammad Sodiq Muhammad Yusuf rahimahulloh o'tganlar, Alloh taolo o'z zotlarini rahmatiga olgan bo'lsin. Dinga, diyonatga xizmat qilgan barcha ulamolarimizni Alloh taolo o'zi yotgan joylarini jannat ravzalaridan, qoldirgan asarlarini sadaqa joriyalardan qilsin. O'zlarimizni ham shariatga xizmat qiladigan, dinga xizmat qiladigan xolis solih bandalardan bo'lishimizga tavfiq bersin. Farzandlarimizni, zurriyatlarimizni musulmonlarga manfaati tegadigan, insonlarga manfaat tegadigan farzandlardan bo'lishni nasib qilsin. Yurtimizdagi islohotlarni musulmonlarning manfaatiga, foydasiga qilsin. Xalqimizni hidoyatli xalqlardan, millatlardan bo'lishini Xudo taolo o'zi nasib qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.